qaniydi dunyoni bolalar boshqarsa. Bir kun o'z o'rnimizni kelajagimiz sohiblari bo'lgan bolalarga topshiramiz. Bugunchalik hokim va uning yordamchisi Ferhat va Gokandir. Shu bilan dunyomiz bir kunga go'zallashadi. Qani qoching, o'ting. Qani gitchi, menga choy keltir. Bosh ustiga hokim bey. Choyxonachi qayerda qoldi? Boshqaruv mendaligiga ko'ra siz chiqishingiz mumkin, sobiq hokim bey. Hammasi nazoratimda. Xizmatlaringiz uchun katta rahmat. Qani qo'riqchilar, ishingizni qilinglar. Kun bo'yi kutamizmi? U hali ham o'tiribdi. Nimalar bo'lyapti? O'rtoqlar, ko'rganingizdek, kunimiz shundaylarga qolgan. İşte mazza qilib yuribman deb o'ylovchilar gaplarimni eshiting. İşini bilmaganlarga echkini ko'rsating. Hamma narsadan ham mehnatkash odamlarga ehtiyojim bor. Ana shunday. Tushundingizmi? Aynan shunday hokim bey. Bu yerda 200 kishi ishlaydi, lekin bittagina samovar ham yo'q. Agar kuniga bittadan choyni o'zingiz damlasangiz, qancha pul tejalardi? Hammasi bittadan ichganida kuniga 3 million. Yaxshigina pul tejalar ekan. Odam bo'lsang-chi, sarvet. Sarvet, bu pulga dang'illama uyqursa bo'ladi, lekin ularga gapirganingning foydasi yo'q. Yuzingga baqrayib qarab turadi. Shuncha surat olganingiz yetar. Qani muxbirlar tashqariga. Bularni qayerdan topding? Janob, bizning o'g'limiz hayajonlanadi shekilli. U bizdan emas. Ha, shunday. U bizdan emas. Ko'rib turganingizdek, shularni barchasini amalga oshirishga tantanali ravishda va'da beraman. Muzaffar, uni ko'ryapsizmi? Bulbulday sayrayotganini eshityapsizmi? Tasanna o'zimi qizimga. Yo'q, meni qizim muhandis bo'ladi. Xudo xohlasa, hali ulg'aysin, o'sha kunlarni ham ko'rarmiz. Yo'q, xotin. Qizim aniq muhandis bo'ladi. Turishiga qarasang-chi, kiyimlardan ham, qo'lidan ushlab turgan tayog'idan ham ko'rinib turibdi-ku. Yo, xudo, nima folbimisiz? Voy, Muzaffar, jinni bo'ldingizmi? Soyabonimni rasvo qilibsiz. Bu bilan yomg'irda yurib bo'ladimi? Bunga nima bo'ldi? Mayli. Bera qol jonginam. Shamsiya bilan bekorchi ishimiz bormidi? Shunchaki buni reklama uchun qilgandik-da. Bu nima qilgani? Opasi ham shunday buning. Boshqa bittasi bo'lgandami? Meni millioner qilgan bo'lardi. O'g'lim, unday qarama, odamlar bezovta bo'lyapti axir. Nargi tomonga ishchilar orqasiga bir oyna qo'yaylik. Shunda monitorlarni ko'rardik. O'zlarini xuddi ishlayotgandek tutishyapti. Aslida unday emas. Bir qarasang qart o'ynashadi, yana bir qarasang ruletka mi? O'g'lim, senga nima bunda? Dada, bu nima deganingiz? Shirkatni boshqaruvni qo'lga olishim bilan inqirozga uchrashini xohlamayman. Bularga ko'z yumib ketolmaymiz. Kuzatuv kameralarini monitorlarga qaratdim. 8 kishi o'yin o'ynayapti, yana 4tasi xabarlarni titkilayapti. 3tasi bo'lsa ishlagandek ko'rinyapti. Aytib qo'yay, bular ishchi emas, dinamitlar. Bizni portlatishlari aniq. Vazirni ko'rdingmi? Bu ikkalasini ko'rasan, hali zeki juda katta odam bo'lishadi. Hammasini bularga ishonish mumkin. Shoshqaloqlar oilasi. Bu qanday bo'lishi mumkin? Aql bovar qilmaydi. Buni bir sababi bo'lishi kerak. Bunday bilimli insonni og'zini ochmasdan tushunish mumkin. Haqiqiy san'at asari bu. Ikki kishi birgalikda qanday qilib buni uddalashi mumkin? Rostdan ham ilohiy bir belgi bu. O'zimga o'zimni ko'zim tegmasin. Shu go'zallikni qarang, ofaring. Xo'sh, nega meni bezovta qildingiz? Qadrli xodimlarimiz ortiqcha ishlashni xohlashmayapti, Farhat bey. Xohlashmaydi? Bu qanday gap bo'ldi? Avvallari sherning o'ljasi changalda deyishardi. Hozir arslon ham yo'q. Yeyishdi uni. Odamlar och, ortiqcha ishlamaymiz degani nimasi? Lekin janob, men homilador. Yo'q, biz yog'och qovurchoqdan chiqqanmizmi, jonim? Mening onam ham menga homilador bo'lgan. Biz ham bu yo'llardan o'tganmiz, lekin hech ishimizni ortga tashlamadik. Lekin Gokan bey, tushunmadim. Juda charchayapmiz, Gokan bey. Men ham charchayapman. Har oy shu shirkatni moliya mudiri sifatida sizga millionlab pullar to'lash shunday charchatyaptiki, ba'zi kunlarda uyga borib majburan yig'layapman. Hozir men shagirdim yusiz Gokan bey. Ortiqcha ishlaganimiz haqqini bermayapsiz-ku Gokan bey.
Siz hech narsani shunchaki qilmaysizmi, Emre Bey? Bular qanday odamlar, Farhat Bey? Juda katta tenderga bir hafta qolganda ya. Shoshilaylik, ulguraylik, yaxshi bo'lsin deya ko'proq ishlaylik desam, uni ham rasmiy hal qilishmoqchi. Inson yaxshilik qilib, javob ham kutadimi kecha? Yana shunday mo'jizadan. Efes sultonining shirkatida odamlar sizni yarim maoshlaringizga ishlashyapti. Maoshini vaqtida olganlar qurbonlik so'yishyapti. U shirkatda suv ham pul, bizning shirkatda suv umuman yo'q. Ammo hech bo'lmaganda tashqaridan olib kelishingizga ruxsat beryapmiz, imkon beryapmiz. Yana nima qilaylik, a? Shirkatda turargoh ham yo'q, mashinada kela olmayapmiz, Gokan Bey. Og'ayni, maqsadimiz ham shu-ku. Kislorod hammamizga kerak. Bu yerda yurishni o'rganinglar. Yana qancha sabr qilish mumkin? Otangizning shirkati nima bu? Ha, gapiringlar tezroq. Yo'q. Lekin men otamning shirkati. Men ishni sekinlatyapti deb o'z otasining shirkatdan haydagan odamman. Ish intizomi juda muhimdir. Bizga hamma narsadan ham ishlaydigan odam kerak. Ye, dadam kelyapti. Mayli, dadam kelyapti. Bo'pti, ish boshqa, oila boshqa. Otaga hurmat ko'rsatish kerak. Mendan o'rnak oling. Qani endi hamma ishiga. Ha? Sen shu tugmalaringni oxirigacha taqsang-chi. Yaxshi. Dada, xush kelibsiz. Boryapman deb xabar bersangiz bo'lardi. Ishchilarni oldida uyaltirmaslik uchun qo'llaringni siqyapman. Qani, xonangga yor, gaplashishimiz kerak. Xo'p, bo'ladi, dada. Albatta, sizga 5 daqiqamni ajrataman. Otamsiz axir. O'g'lim, biz senga yaxshi namuna bo'la olmadik. Nega? Xuddi boshqalar sendan o'rnak olishsin dedik. Namunchi kerilasan, qanaqa odamsan o'zi? Nafaqada tinchgina yashashga imkon bermaysanmi? Nima bo'ldi o'z dada? Bu odamlar seni qulaymi? Bugun yakshanba-ku. Hammasi shirkatda. Nega ruxsat bermayapsan ularga? O'zlari xohlashmayapti dedi. Shunday issiqni o'rinlardan turgilar kelmayapti. Bo'ldi, yetar. Yolg'on gapirma. To'g'risini ayting. Sizdan keyin ishlar yaxshi ketyapti. Biz ham ancha ulg'aydik. Siz menga hasad qilyapsizmi? Karlota, bu tinasiga hasad qiladimi? Oy, yog'och polvon, seni nimanga hasad qilaman? Dedi, o'zingiz guvohsiz. Bir yilda shirkatni 2 karra kuchli bir shirkatga aylantirdim. Bilasizmi? Onang ham seni qanday qilib 4 muchasi sog'lom bo'lib dunyoga kelishingda sababchi bo'lganligimni biladi. Shuni eshitmoqchimiding? O'g'lim, bu insonlarning ham hayotlari bor, oilalari bor. Biroz saxovat ko'rsat. Kerak bo'lsa ishlarni kamaytir, o'zing bajar. Bir boshliq yangi kelganida o'zi hammasini joyiga qo'yish kerak-ku axir. Dada, hamma tomon top-toza. Odamlar meni ishlashimni ko'rib turibdi-ku. Endi polga egilib o'zimni reklama qilishim shartmi? Qachon o'zingiz pol tozalagansiz? Ey, qo'ysangiz-chi. Shundan uyaladi deb o'ylayapsanmi? Ko'rsa ko'raversinlar. Qayerda shu pol lattalaring? Shu yerdagi xonada edi. Mana hozir qarab tur. Obrosi to'kilarmish. Balki sen ham o'rganarsan. Men hozir kelaman. Shu tomonga qarang. Meni tanib oling. Gap ish haqida borganda, hatto o'z otamni ham ayamayman. Kelib meni qaytarib ishga ol deb yolvordi. Bo'lmaydi dedim. Bolaginam, kerak bo'lsa pollarni tozalayman dedi. Ana. Ko'rib turibsiz. Kap-katta odam egilib pol artyapti. Mana shunday. Farhat Bey, nima qilyapsiz? U otangiz-ku. Bu shirkat sizga meros qolgan unda. Ishini to'rt qo'llab quchoqlasin edi unda. Nima? Bu yer xayriya jamg'armasimi? Mayli, vijdonli odamman. Har holda otam. Borib boshqa ish beray. Shunda ham yerlarni chalartyapti. Hammasini o'zim o'rgatishim qoladi. Unday tozalanmaydi. Mana bunday qilinadi. Qo'ying dada. Nima qilyapsiz? Bo'ldi. Ko'rdingizmi? Dada, bo'ldi, nimalar qilyapsiz? Xudo haqqi. Bo'ldi, xatoimni tushundim. Boshqa takrorlamayman. Barakalli o'g'lim, doim shunday bo'lsin. Agar ish og'irlik qilayotganlar bo'lsa, qo'ysin. O'zim qilaman. Ha, mana shunday. Meni boshqa kelishga majbur qilma. Bu odamga ham e'tibor berma. Ko'pchilik bilan emas, hammasiga o'zing yarish. Xo'p, yana boshlandi. 50-inchi qavatdagi reklamasini mendan boshqa kim ham ko'rardi? O'zini ko'z-ko'z qilyapti bu. Menga suv ber, charchadim. Albatta, hozir. Nima o'ylayotganingizni bilaman. Bu odam yaxshi ko'rishga arzimaydi. Men ham boshimni o'tkazganman. Oling dedi. Xo'p. O'zi ham hali uni nimalar kutayotganini bilmaydi. Hozircha. Opa, yangiliklarni o'qidingizmi? Ha, o'qidim. Sen ularning yonidagi xabarlarni ko'rdingmi? Xabarlarmi? Dadam yozibdi. Ortgan taomlarni nima qilamiz deb o'ylamasdan hammasini bugun sotib tugatsangiz, dadangiz bilan oyingiz shu holida yana kechgacha ishlashga majbur bo'lmasdilar. Bu hech gap emas, aslida eng zo'ri. Endi keladi, qara, ajoyib yozgan. Farzandlar bor, otasiga Istanbulni olib beradi. Farzandlar bor, otasini nafaqa pulini qo'lidan oladi. Xudo hech kimni farzandi bilan sinamasin. Eng chiroyli gapni menga aytibdi. O'tgan oy shu nafaqasini meni kreditimga to'lagandi-ku. Mayli, menishga ketdim. Oyi,
Ha, dadam Facebook'ta sevgi munosabatlarida muammoim bor deb yozibdi. Ha, unda sotib yubordi-da. Bizni mashinaga xaridor chiqqanda, demak, shuni sotgan xayrli bo'lsin. Bu nimasi? Siz dadam bilan belgilar orqali gaplashyapsizlarmi? Ha, yo'q, hazil qilyapti. Pul topdim deyapti. Topgan puli 10000 lira bo'lsa ham, yaxshi albatta. Xudo haqqi bilgandek, meni qo'llarimga pul bermayapti. Sarflab qo'yadi deb qo'rqadi. Qizim men hammasiga ko'rikdim. Men ko'rganlar oldida bular nima bo'pti? Ozgina qoldi, birozdan keyin hammasi tugaydi. Muzaffar, tug'ildi. Bolaginam jiyam, menga bering. Menga bering, o'zim kindigini kesaman. Doktor, qaychingiz kesmayapti. Doktor bir chorasini topish kerak. Qaychingiz o'tmayapti deyapman. Gippokrat qasamini ichmaganmisan? Bu yer sovuq. Bola kasal bo'ladi deyapman. Soqolimni hurmati yo'qmi? Qani endi? Qani? Qani? Baxt ham butun bo'lsin qarsaklar. Alloh umringizni ziyoda qilsin, Muzaffar. Tilanchi desam, tilanchiga o'xshamaydi. Jinni desang, unga ham o'xshamaydi. Ochko'z desa ham bo'lmaydi. Ha, uni ochko'z deymiz. Ha, sizning otangizning ko'zlari och, to'ymaydi, to'ymaydi. Rahmatli bobangiz Muzaffarni ko'rar ko'rmas qanday odam ekanligini bilgandi. Men bunga qizimni bermayman dedi. Lekin amallab ko'ndirdilar. Bittagina qizimiz ixchamgina to'y qilaylik deyapti. Isrof bo'ladi, apandim, isrof. Shundoq ham qarindoshlarimiz bilan arazlashganmiz, hech biri kelmaydi. Shu sababdan uy ichida ham bo'laveradi to'y. Ertalabdan beri bir gapni qaytaraverib charchab ketdim. Unda tanga tashlay qolaylik, nima chiqsa baxtingizdan. Mayli, unga tashlaymiz. Yozuv tomon tushsa katta to'y qilamiz. Bu insofdan emas axir. Kim olgan bo'lsa bersin, bu ochiqchasiga o'g'irlik-ku. Ha, bu nima deganingiz? Men havodan pul topdim. Xudo haqqi, havo ham siznikimi? Sotib olganmisiz? Men oldim. Olganimning sababi, ya'ni bir xizmatimizga. Bu nimasi bo'ldi-a? Cho'ntagimdan olishyapti-a? Ochiqchasiga to'nash bu. O'g'lim, ota bo'lamiz axir. Oramizda bunday ishlar bo'lib turadi. Oyi, siz dadamga telbalarcha oshiqsiz-a? Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Voy, pullarim! Voy, siz qayoqqa yuguryapsiz? Nima bo'ldi? Kimga aytyapman? Hammasini 20 talik qildirdim. Ko'zga ajoyib ko'rinyapti. To'xta, shular bilan suratga tushib olay. Facebookga joylashtiraman, ko'rib kuyib o'lsinlar. Voy, sotqinlar. Meni ham qilishdimi? Gokhan Bey! Bering beyim! Şu menge tikilgen bolanı karşımge keltir! Hakkımızdan vermeye hapsi digendi ku, gelsin koramaz! Mana hazır o boru yapman! Bekiyor, ot! Ot! Hamişke karasın! Kulağı izi yapayım! Ağayların işini yapsam mısın? Ha? Kanı endi yüzümge gebar koraylik! Bir kemi yotken eşiğini rasva kılıcın kol gendi! Eşiğini yap, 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 yap! Nima bo'ldi o'zi? Ha, nima bo'ldi? Gebar, ko'zimga qara! Emre, şirkatga katta foyda keltirayotganingni tasavvur ham qila olmaysan. Gapir! Ferhat Bey, josusligimni sezib qolishadi deb juda qo'rqayapman. Qo'ysang-chi, qayerdan bilishardi? Shuncha oydan beri shubha ham qilishmadi. Sen ular bilan ishdan tashqarida ham ko'rishyapsan. Biz haqimizda yomon gaplar aytishyaptimi? Hammasini yaxshi bajarsak-da ishimizda kamchilik bordek his qilyapman. Bu borada juda ajoyiblar. Sizni familiyangizda bo'lganlarning bir-bir aniqlab sizni ularga Istanbulda xuddi 4-chi ko'prigi deyshyapti. Menga ish qoldirishmadi albatta. Men ham o'z ishimni yetarli. Bizni ortiqcha maqtama. Shundoq ham yaxshi bajarding. Ferhat Bey, endi bas qilsakmi? Meni sezib qolishsa bunday bo'lmaydi, Emre. It ham yotgan joyni tozalaydi. It ham joyini iflos qilmaydi. Ebrot yopishsang-chi, orangizda meni ko'rishyapti. Oyna nega qo'lga tushsa nega? Toyda kelib ofisni tozalab ketadigan bir farosh deb ko'rinasan ularning ko'ziga. Ko'zdan qo'rqqan o'yinni buzadimi? Hayotda qo'lga tushmaymiz. Menda bu xonani hatto kaliti ham yo'q. Aytilganida balki tozalarmidim? Qariya qoling bu yerdan.
O'zingizni o'ldiraman. Daf bo'l, yana og'zi burningni qonatman yana. Tarbiyasiz. Kayfiyatim joyiga tushdi. Ularni tushlikdan so'ng uylariga jo'nat. Biz ham ikkimiz uyga borib, shu bugun tonggacha ishlab shu tenderni qo'lga kiritaylik, Efe Sultan. Xush kelibsan. Marhamat. Qani o'zinga kel, hali ishlashimiz kerak. Ko'zlarim ochildi. Rahmat ko'kan. Biroz qahva. Nima qilyapsan? Qahvani yeyapsanmi? Muz olsak bizga to'g'ri kelmasdi. Bunisi yaxshiroq, qitir-qitir. Yaxshi o'ylabsan. Men oyoqlarim ham bo'shashib ketyapti, hatto og'zimni topa olmayapman. Shundoq ham sovuq qoldi. Yo'q, sovmabdi. Yo'q. Oha, juda. Besh hissiyotingdan biri yo'qolibdi. Yana nimani sezmayapsan, ko'pak? Yo'q, hatto hidini ham sezmayapman. Voy, bittasi emas, ikkita sezgi organim yo'qolibdi. Ferhat, seni ko'zlaring ham oqishni boshlabdi. Gokan, bu ko'zlarni haligacha ko'rishga qoyilman. 3 kundan beri uxlamadik axir. To'g'ri aytasan-da, hokinam. Oy. Yoqimli ishqa. Diqqat-diqqat, tezda aloqaga chiqing. O'g'irlik sodir bo'ldi. Hoy qiz, sen vazifang emas-ku, qayoqqa ketyapsan? Lekin men ishxonam. Bu nima bo'ldi? Ah, kalitlar? Shundaymi? Tugadimi? Hisob-kitob tugadimi? Qudratli texnikangdan nima chiqdi? Qani? 3. Javoblar e'tibor qiling. Bursaning eng katta yashash maskanlari 800 yillik eng katta tenderda taklifingiz nima deb so'rashganida 3 deymizmi? O'ylab o'tirmang, bizni chetlatishadi tenderdan. 3 nimasi og'ayni? Hisoblashda xato qildim shekilli. Hali hisoblashga ulgurmabsan-ku, 3 raqaming bilan maktab bolalaridek hisoblaysanmi, a? Nega tushunmaysan? U nima bo'ldi? Uyda mushukka balo bormi? Shu eshikni yopsangiz bo'lmaydimi, a? Og'ayni, bularni gaplashdik-ku. Hech qanday mushuk yo'q, ko'zimizga ko'rinyapti. Bu odatiy hol. Men ham hozirgina yotoqxonaga kirishda ko'rdim mushukni, ha? Ammo xuddi haqiqiydek edi ko'kan. Mushuk menga qarab ko'zini qisdi. Bugun xudo haqqi nima qilding dedi. Mushukmi? Ha, gapirdi. Sen ham sezgi organlaring yo'qolyapti, Ferhat. Ko'z quloqlaring yo'q, endi nima ham qilardik? Ha, har birimiznikidek foydalanamiz. Men seni ko'z quloqing bo'laman, sen men uchun og'zing va burningni berasan. 5-chi sezgi organi haliga nima edi, u 5-chi? Til. Mumkin bo'lsa, uni ko'p charchatmaylik. Aks holda tenderni qo'lga kirita olmaymiz. Ha, mendan yaxshigina maslahat. Uyda tungi kiyim bilan o'tirmang. Muhabbat kutilmagan joyda eshigingizni qoqadi. Xona xizmati bo'lsa kerak. Gokan, yigitlar qayerda? Bu yer uyku mehmonxona emas. Hatto aqlingdan ham ayrilibsan-ku. Qani o'tir, o'tirchi. Politsiya. Qarasang-chi, politsiyadan deyaptimi? Politsiya? Og'alar, shu eshikni ochmanglar, politsiya kirmay qo'ya qolsin. Mushukka hech o'xshamaydi. Ko'zimizga ko'rinmayapti, Ferhat. Bo'ldi, tushundim. Men yotoqxonaga kirganimda hech kim yo'q edi. Yo'q, og'a. Ko'rdingiz-ku, ko'zimni ham qisib qo'ydim-u sizga. Esingizdan chiqdimi?
Eşik jiringlagandi. Men eshitdim sencha. Og'alar hech qanaqa eshik jiringlamadi. Men hech narsani eshitmadim. Ishonchingiz komilmi? Qanday qilib? Orqamdami? Ha, demak, orqamda. Yaxshisan, yaxshisan. Eshikni ham men ochaymi? Ha, hozir. Siz qachon kirish ulgurdingiz? Qani, buni olinglar, holati buzilmasin. Shu ko'rinishda yukxonaga qo'yinglar, o'shunga moslab tayyorladim. Bu qiz o'rni stulda taxlab tashladi-ya. Xayol emas, ya'ni sen ham ko'rding-a hammasini. Qanaqasiga, orqamdami? Ha, demak, orqamda. Ko'rdim albatta. Jim tur, men hali ham ko'ryapman. Roziman, roziman, roziman. O'ram shoshmang, qizdan ham so'raylik. Roziman. Men ham roziman, roziman. Roziman, roziman, roziman. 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 İlk ko'rishda muhabbatga ishonmasdim. Bu boshimga tushganda aksi bo'lib chiqdi. Ko'p muhabbat ilk ko'rishda boshlanar ekan, faqatgina ba'zilar o'z buni sezmay o'z vaqtida keldi deymiz. Beylar, ko'zingiz ochiq-ku? Qanday qilib o'g'rini sezmadingiz? Balki sezmagan bo'lishimiz mumkin. Bu masala biroz chalkash. Xonim, biz bu yerda ishlayotgandik. Agar biror narsangiz yo'qolgan bo'lsa, shu nomerga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Tuningiz osuda o'tsin. Sizga ham xayrli tun. O'rni ham ko'rdik, lekin taslim bo'lmadik. Hammasi, hammasi yaxshi. Hammasi yaxshimi? Hammasi joyida, bordek sergakman. Voy, nima bo'ldi? O'zi bir soniyaga ko'zdan yo'qolding. Nima bo'ldi? Hozirroq tez yordamga qo'ng'iroq qilaman. Tinchlikmi, Gokan? Nega tez yordam chaqiryapsan? Ferhat, meni qo'rqityapsan. Charchagan bo'lsang, odamga o'xshab yot. Endi aniq chaqiraman. Kimga qilyapsan? Ey, nima ishing bor, a? Nega meni asabimga o'ynayapsan, a? Ey, yotsang yot. Haligini ko'rdim-u. Menimcha shundan o'zimni tuta olmayapman. Mayli, chaqira qol. Qani, sekin ol. Orqaga. Ha, ol, shunday yuraver. Bo'ldi shunday. Qoldir, ofarin. O'chirib pastga tush. Bo'ldi. Shunga orqa kamera joylashtir degandim. Ko'rib bo'lmayapti. Nega haydovchini uyga jo'natding? O'zi boshqarsa bo'lardi-ku. Bu shirkatni tez yordamiz, sen esa shirkatni boshlig'isan. Seni boshqasidan ko'rganda gap ko'p yerda, axir endi meni tushungandirsan. Yana xushingga ketdingmi? Bu qanday kasalxona? Yerlarni tozalab qo'yishsa bo'lmaydimi? Og'zimdagini ko'rmaysanmi? Ovozingni borcha baqirmasang-chi, kela qol, yaxshisi o'zim qarashib olaman.
acaba? Ana. Turxon. Gökhan, men uxlayapmanmi? Uxlab qoldimmi? O'zga keldi doktor, o'zga keldi. Ha, pishillab uxlayotgandi, mana uyg'ondi. Doktor bey, hech muammo yo'qmi, tashxis qanday? Hech narsa yo'q, qorning bezovta qilgan. Qordim bezovta? Bu tibbiy tashxismi? Ancha kunlar oldin yeganlaring seni bezovta qilgani ko'rinib turibdi. Qara, tanang yig'layapti. Endi unchalik yosh emassan. Oxirgi marta qachon bunday odati 7 soat uxlading? Qani, shu savolimga javob berchi. O'tgan hafta. Bu shu qadar shafqatsiz bo'lasanmi? Bu tirik jon-ku. Otangni shirkatini shunday litsedagi ismdoshlaring bilan to'ldirsang, shunday muomala ko'rishing aniq. Tushunmadim. Otangni shirkatlarini aytyapman. Ey, gaplaring uchun sen chendi, Gokan. O'g'lim, seni ishing shu. Nima gasabingni ko'rsatasan, ha? Unda shoshilish doktorga boring. Bu odam nega meni uyimdan chaqirtirdi? Shu bolaga qara, 2 kun oldin sunnat bo'lgan, afsuski, ishlarini yaxshi eplashmagan. Yana biroz ko'proq suv ichib qo'yibdi. Ha, keragida ortiq suv ichib qo'yibdi. Ahvoli sizningidan og'ir, lekin g'ing etmang. Mening ahvolim juda ham og'ir. Hozir seni yeb qo'yaman, qo'rqma, hech narsa bo'lmaydi. Shunchaki biroz qizargan bo'lsa kerak-da. Qani men bir ko'raychi. U bu nima bo'ldi? Berxat bolani jarohati juda katta, rosa qiynashyapti bolani. Rosa o'rab chirmashibdi. Bular usta emas, mol doktori ekan. Gapirdi, gapirdi. Bobo! Uy, ana bobo dedi. Bola gapiryapti, nima bo'pti? Bobo deyapti, tili chiqdi bolada, tili chiqdi. Qa, tili chiqdi. Nega bolani yig'latyapsan? Qara, bu yerda nima bor? Qara. Ko'rdingmi? Bu haqiqiy. Senga so'z beraman. Sog'ayib ketgandan keyin haqiqiysiga mindiraman. Kelishdikmi? Ishonma, sen aldayapti, shuncha yildan beri meni mindirgani yo'q. Jim bo'l, bu bola ko'xir bola. Bolani aldashni bas qil. Bas qilsang-chi endi? Yana yig'latdingiz, qani jo'nang endi. Yana bir marta qaytarchi? Bu yerda yo'qoling dedim. To'g'ri eshitdim. Eshik bu tomonda-ku. Rostdan ish berdi, juda ajoyib. Juda ham. O'g'lim, nega yig'layapsan? Nimaga yig'layapsan? Onang bilan xolang kelgan ekan, ularni olib chiqay degandim. Mana shu yerdamiz. Muzaffar, o'zim tushaman dedim. Siz nega ortimdan keldingiz? O'g'lim, aqlli bola bo'lib serabni kutdimi, a? Ha, Muzaffar, endi nevarangni yelkangda ko'tarasanmi, a? Nima bo'ldi, Hikmat og'a? Hasad qilyapsizmi? Vaqtida kelganda sizni ham yelkamda ko'taraman. Alloh o'z vaqtida chaqirsin huzuriga. Kattamiz siz axir. Dada, nima qilyapsiz? Nima ham qilardim, do'stim bilan hazillashyapman. O'zimizni qassob ko'tarmadingmi? Shu odamni hech ham yoqtirmayman, bilasanmi? La'natlanganmi nima balo, o'lmayapti, ketmayapti. Hatto Alloh ham qabul qilmayapti uni. U ham hazar qiladigan bir odam ekan. U meni otam bo'ladi. Bu bola nimaga yig'layapti? Nima bo'ldi? Yana Og'a, men ham hazil qilgandim, kechirasiz. Elifning do'sti doktor Onay bo'laman. Obba, shunday qilmagin-da axir. Qo'llaringizni o'pay. Mayli, o'pa qo'y. Yaxshi, yaxshimisiz? Ahvollaringiz qalay? Yaxshi, yaxshimiz, g'oyatda yaxshiman. Qoyil kuyovimiz ham doktor ekan, mayli endi yoshlarni o'zi biladi-da. Nima qilamiz? Dada, iltimos, bas qiling, unday emas. Biz do'stmiz axir. Do'st bo'lsangiz nima bo'pti? Meni eng yaqin do'stim onang bo'ladi. Necha yillardan beri yebishganimiz o'rtada. Obbo, yana boshladi shu gaplarni. Men o'lik qiyofasiga kiraman, maylimi? Boshida do'st bo'lganingiz yaxshi, aks holda bir-biringizdan taniy olmaysiz. Qonunda ham belgilab qo'yilgan, o'zing yaxshi bilasan-ku. Obbo, hech bo'lmasa siz shunday qilmang. Nima qilyapsan? Ko'rmayapsanmi, mashina boshqaryapman. Gunoh-ku bu. Aslida sizlarga nima? Kechirib qo'yasiz? Sen turmush qurgan odamni o'g'lim deyman-ku. Bu meni ham qiziqtiradi. Bunga meni ham haqqim bor axir. Bilsang agar. Aslida men ham pochcha deyman. Menga ham doktorlar yoqadi. Shunday ekan men ham bunga haqqim bor. Barakalla, yasha bor. Davolanishga retsept yozdirib olamiz. Axir dorilarni retseptsiz bermaydi-ku, dada. Yashang qizim, ofaring. Siz otangiz bilan shunday o'yin qiling. Aslida seni shu bir qarish tiling bo'lmaganda edi. Xo'sh bo'lmasa nima bo'lardi? Ha, nima bo'lardi? Ering bilan ajrashib, ikki bolang bilan boshimizda turmasding demoqchimisiz? Ayting, qani ayting. Buni nima aloqasi bor? Nega unday derkanman? Ha? Shu yerdan o'ng yuramiz. Yo'lni bilaman, dada.
Yigitchani ko'ryapsan mog'ayni. Bir yilda qilgan ishlardan aqlidan shoshib qolyapsan. Men go'zalman, ajoyibman demaysan, xo'pmi? Go'zallardan go'zal bor. Hoy bola, o'zingga qara. Bu qiz sen o'ylagandek emas. Men ham shu haqda gapirib turgandim. Bu boshqacha deb. Aqlimni o'g'irladi, aqlimni. Qayerdan topding buni? Nima bu? Sen hech qachon bila olmaydigan manbalardan. Sen kap-katta boshliqsan, og'ayni. Atrofingda odamlar bor, boshingni og'ritma. Shu o'yindan voz kech. Endi yetar. Ferhat. Bu qiz mamlakatning eng yutuq politsiyachilaridan biri. 25 ta maxsus topshiriqdan 29 tasini muvaffaqiyatli tugatgan. Yoki u qiz hisoblashni bilmaydi, yoki orada boshqalarning ishini ham hal qilyapti. Ha, ishini mendek sevarkan. Yanachi? Bir o'zing qarab ko'rsang-chi, bu qiz o'rnak bo'lishga arziydigan inson. Bolalarimga buni qanday aytaman? Fransuzcha, italyancha va fors tilini ham bilarkan. Unda sayohatga borganimizda yangang gaplashadi, men cho'zilib yotaman. Voy, voy, voy. Sen hayotimni bitirding, hayotimni. Umrimiz bo'yi ishladik, mehnat qildik, eng katta loyihaga oz qoldi. O'zingni qo'lga olsang-chi, Ferhat, sevib qolmay ish qilib, maylimi? Xo'p degin. Bu yemakxonaning nima aloqasi bor? Otasiniki, suyuq taomlari juda mashhur ekan. Elif komissar ham bo'sh vaqtlari shu yerda bo'lar ekan. Men surishtirdim. Sen bormaysanmi? Qayoqqa? Aytding-ku. Nimani? Suyuq taomlar deding. Elif kelish mumkin ekan. Manzil so'raymiz. Yur. Oo, aniq bilaman, bir manzilni so'rashga kelishdi o'zlaricha. Eshigi jah g'alati ekanmi? Hayli kun janob. Xazina ochma. Men pochtachimanmi nima? Bilmayman u manzilni. Qara, nima deb yozilgan? Manzilni mendan so'ramang. Afandim, biz manzil so'ramaymiz. Boshqish uchun keldik. Xo'sh, nima uchun keldik? Afandim, men LSI shirkat birlashmasi rahbari Ferhat bo'laman va bizning shirkatda insonlar ovqatlanishadi. Ishchilarimiz uchun taom buyurtma qilgani keldik. Maqsadimiz kichik tadbirkorga foyda keltirish. Men hozir kelaman. Vay, vay, vay! Kimlar kelibdi? Xush kelibsiz, janob! Men Muzaffar. Bu qanday ifor bo'ldi? Yasminli sovunmi? Atrafandim. Men hozir. Menga qara, pichoq olib chiqmasin yana. Tushunmadim, biz kimmiz? Bu nima bo'ldi, aqlimni boshimdan uchirdi. Shunday kuyoving bo'lsa bormi? Yuking yerda qolmaydi. Barmoqlariga qaradim, uzr yo'q. Atirini xushbo'yligini aytmaysam. O, judayam zo'r. Judayam. Atirini hidi zo'r. Nima bo'ldi, Muzaffar? Kim bo'lsang-chi, xotin? Baxt qushi eshigimizga keldi. Xudoyim chekkan isroblarimni mukofotini shu dunyoda beradi. Unutmaydi. Janoblar, qani marhamat qilinglar, shu tomonga o'tinglar, tashqarida turmanglar, ichkariga kiringlar, marhamat. Qani, bu tomonga. O'tiring, keling. O'tiringlar. O'tiring. O'tiring. Janob, bizni ham ishni deb 2 daqiqa o'tirishga vaqtimiz bo'lmaydi. So'ragan ayb yo'q, kelishdan maqsadingiz nima edi? Janob, bizning shirkatda ishchilarimiz bor. Shirkatimizga taom buyurtma qilish uchun kelib tanishaylik dedik. Albatta, albatta, biz taom yetkazib beradigan 2-3 ta ishxonalar bor. Ular bilan ham hammasini kelishib ishlayapmiz. Bu ishlardan xabarimiz bor. Shirkatingizda nechta odam bor? Taxminan 1500 ta. Xotin! Xotin, dorimni olib kel, hozir ketib qolaman. Ey bola, ey bola, sen yuragimni nima qilding? Sen nima ish qilyapsan o'zi? Shu ro'paradagi ulkan bino meniki. Inshootlar quramiz. Osmon o'par binoing bormi? Xuddi xayolimdagidek yigit. O'g'il demoqchi edim. O'g'il farzand. Yoki sen Efe Sultonning o'g'limisan?
Efe Sultan'ın uylanın farzand görüşke vakti var mı gün? Canab, bunlar Zeki Atılganli'nin oğlu buladı. Resmi üç yaşı damız mı? Meni hiç kimliği oğlayamaz mı? Çünkü Ferhat mı? Ferhat, sen bilen açık gepleşemem. Benim babam ham bir paytlar tadbirkorlik qilaman deb bittasidan 10 ming lira qarz olib Istanbulga boribdi. 20 yildan keyin salkam 700 ming olib yana qulog'igacha qarzga botibdi. Bir uy yuboradi. Shunday olib qo'yishdiki, mollarni sotib yuborishibdi. Ya'ni biznikilar biznesni yaxshi tushunishmaydi. Men bularni hammasini bir so'rab ko'ray-a. Keyin xabarni beraman, maylimi? Albatta, afandim. Maqsadimiz kichik tadbirkor foyda ko'rsin. Ajoyib. İforli kelishgan yigit. Xush kelibsan. Ha, qizim xush kelibsan. Ha, dada, bu qaysi boyvachaning mashinasi ayting olsin, yana boplab chizib ketishmasin. Qizim, mashina bizning himoyamizda, xavotirlanma. Mashinani aytmayapman, boyvachani aytyapman. Nima ishi bor bu yerda uni? Xonim, mashina bizniki. Biz ham ketay deb turgandik. Voy, uzr so'rayman. Bu yerda mashina qo'yadigan joymi, a? Do'konimiz oldini yopibdi. Kimniki bo'lsa ham olib ketsin. Qizim, nega shu mashinaga yopishib olding? Xuddi ko'rmagandek sana. Aytish uyat, lekin kechagidan shuni bittasini sotgandik-ku. Iya? Bu bola? Elif xonim. Ana, o'yinchoqni shu amaki bergandi, xola. Xola? Ferhat bey. Xudoyim, siz tanishmisizlar? Ha, afandim, ularga bir rahmat qarzimiz bor. Qalay, yaxshimi hammasi? Yaxshi, rahmat. Siz nega kelgandingiz? Biz bir ish taklif bilan kelgandik. Muzaffar bey juda maqtab yubordilar. Sizni bu ishga mas'ul odamingiz yo'qmi? Bo'lmasligi mumkinmi? Mingdan ortiq. Lekin kimga ham ishonardim. Ish joyimni shaxsan o'zim tozalayman, xonim. Ha, mayli, unda sizni ko'p vaqtingizni olmaylik. Muzaffar bey, ko'rishguncha. Xudo xohlasa, albatta. Hammangizga xayrli kunlar. Sen qanchalik shirinsan-a, ko'raylikchi, katta bo'lsang kim bo'lasan? Maydalovchi. Javobimni oldim, aqlli bola ekan. Demak, tanishsizlar-a, hozir xursandchilikdan o'lib qolaman. Dada, shunchaki uni uyidan o'g'rini ushladim. Tanimayman, bilmayman. Bilishingiz shart emas. Vaqt kelib yaxshilab tanishib olasizlar bir-biringizni. Men onang bilan eski usulda turmush qurganman. Ko'chada ko'rsam ham tanimasdim. To'g'risi, onang opangga homila paytda ham ismini yaxshi bilmasdim. Sezib qolmasin deb xonim derdim, hozirgacha shunday. Balki ismini hozir ham bilmasman. Serap. Serat. Onamning ismi Serap dedi. Siz kechagina doktor kuyovim bo'ladi degandingiz-ku. Qo'ysang-chi bu gaplarni shamol uchirsin. Tavba denglar, doktor beymish. Men shu yigit tomonida bo'lishni afzal ko'ryapman. Albatta yana qizimni o'zi biladi. Kelishgangina ekan, ya'ni yomon emas aslida. Men jiddiy aytyapman. Gap so'zlari joyida. Menimcha ham shu men ham unga ovoz beraman. Lekin bizni qizimizni nima qiladi u? Qizim, biroz o'zingga qarashni o'rgan. O'zingni tutishni o'rgansang-chi, eh, xotin kishi bo'lganimdami? Sizga nima bo'lyapti yana? Toba. U ham ilk ko'rishda meni sevib qoldi. Faqatgina buni tan ololmayapti. Biroz vaqtga ehtiyoj bor. Qani endi Elif bilan biroz vaqt o'tkazsam. Tilaklaringizga ehtiyot bo'ling. Bir onda haqiqatga aylanish mumkin. Jim tur, dadam qilyapti. Alo. Qo'rg'ondan qo'ng'iroq qilishdi. Qaysar qiz yana qochibdi. Nima? Qanday qochibdi? Shu bir kun borsak bo'lardi. Menga qara, bu ishni orqasidan yana sen chiqmaysan deb umid qilaman. Ot, u dada ot. O'sha Qaysar qizga nima qilgan bo'lishi mumkin? Sizningcha men qanday farzand? Hozir politsiyaga qo'ng'iroq qilaman. Agar bu sening ishing bo'lsa, xafalashamiz, a? Dada, qo'ysangiz, shuncha ishim turganda iltimos, siz politsiyani bezovta qilmang. Men o'zim shug'ullanaman. Qaysar qiz meni eng sevgan otim u. Men mamlakatning eng yaxshi politsiyachisining otasini taniyman. Bu ish menda. Shunday. O'ylagan ishimni qilmaysan har holda. U oddiygin ot emasdi. Men do'stim, sirdoshim edi. Sodiq do'stim edi. Endi hayotim avvalgidek bo'lmaydi. Men ham o'zimda emasman hozir. Ferhat bey, biroz vaqtingizni olsa maylimi? Umrimni so'rab beraman jonginam. Dardimiz buyuk, shu sababdan Qaysar qizim uchun har narsa fido bo'lsin. Xonim, bu yerlarning hammasi bizniki. Qo'rg'on-morg'on bir bahona. Bo'sh foydalanilmaydigan yerni ko'rsak, zudlik bilan egallaymiz.
Bu işler bilan Gökhan shug'ullanadi. O'zimni tanishtira olmadim, uzr. Men LSI shirkatlar uyushmasi rahbari Ferhatman. Shunday. Ha, bu otangizning shirkati emasmidi? Men ham yoshligimda otamni shxonasida ishlardim. Keyin o'zim uchun asosiy ishni topdim. Endi u yerga xuddi mehmon deb boraman. Elif xonim, bir xatomizni sezdingizmi? Nima qilishga harakat qilayotganingizni bilaman. Bekorga vaqtingizni sarflamang. Nima? Nima qilishga harakat qilayotgan ekanman? Tinchlikmi o'zi? Ko'zoynagini yechib, yanada chiroyli ko'rinishni o'yladingmi? Ko'zoynakni yechgach, aslida sen juda ham ochilib ketyapsan. Biroz desam, kamchiliklari ko'p ekan. Endi qarab ko'ramizmi? Imkon bo'lsa, shu jonimni tezroq qaytaring. Bu nimasi bo'ldi? Bu nima bo'ldi? So'nggi 3 oy ichida ishga olgan odamlaringiz bormi? Bor. Umar og'ani olgandik xizmat uchun. Sodda inson, dili bilan tili bir, ham shaharmiz. Aslida undan hech narsa kutmaymiz. Shunaqa. Xo'p, siz ham o'zingizga sezdirmasdan ma'lumotlarni xodimlaringizga bering. Biz bir surishtiramiz. Jonim bo'lsalaringdan olardim, ammo ishimiz bor. Menga nima bo'lyapti? Menga nimalari bo'lyapti? Menga nimalari bo'lyapti? Nima Men ham yoshligimda dadamning ishxonasida ishlardim. Keyin asosiy ishimni topdim. Qiz menga otasining ishxonasida o'ynab yurgan boladek muomala qildi Gökhan. Men zudlik bilan o'zimni bu qizga isbotlashim kerak. Iloji boricha yaxshi tomondan. Umar og'adan shubhalanyapti bu qiz. Ular o'zlari bilan o'zlari og'ir bo'lganda biz otni topib. Umar og'ani sezdimi? Qiz uni qanday bildi ekan? Umar og'a o'g'irlabdimi? Qayerdan bilding? Kuzatuv kameralardan ko'rdim. Tasvirlarni o'chirayotgandim, sabab qoldi. Chunki men tasvirlar o'chirilgan dedim. Nimaga? Nimaga deysanmi? Hozir kirib ko'rsa yana bu ishni orqasidan sen chiqasan-ku axir. Nega tushunmaysan? Yig'ishtir qilig'ingni. O'sha otni ulardan oldin topishimiz kerak, Gökhan. Bo'ldi, Gökhan. Bu bola nima qilishni biladi. Umar og'aning mashinasini ishdan chiqarib, shirkat mashinasini kaltini beradi. Mashinada GPS bor. Biz ham bu yerda bemalol kuzatib yetib borgan joyda bosamiz, shu. Qanday? Xuddi har kuni qilib yurgan odamdek ajoyib reja tuzibsan, toba toba. Yo xudo. Endi yurmaydi. Umar kelyapti. Saqlan, saqlan. Yashirin, berkin. Qilgan ishingni qara, nima baloga aralashdik. Mashinaning orqasiga berkin. O'sha yerda kutamiz. Bo'la qol. Ey xudo. Xo'sh, Ferhat, mashinani buzgandik-ku, ana, yuryapti. Ochig'i tushunmadim, kuch bilan sug'urib oldim. Qanday yurganini o'zim ham bilmay qoldim. Akkumulyator qopog'ini sug'uribsan-ku, mashinani ishdan chiqarish uchun akkumulyator qopog'ini sug'urish kerak. Uzr, Gökhan, ustiga yozib qo'yibdimi? Ha, yozilgan akkumulyator qopog'i mashinani shamolda yana ham uchiryapti. Qara, uchishini qara mashinani. Qani qaysar qiz, sen surishtirib yuraver, men esa mayli ko'ramiz, yugurganlikmi yo buyurganlikmi? Buyurganlik og'ayni, buyurganlik. Sen politsiyachi emassan-ku axir. Yo, tavba. Nima bo'ldi? Nega yig'layapsan ahmoq? Qo'rqishga hojat yo'q. Pastga tushib, u bilan odamga o'xshab gaplashaman. Sen oilamiz do'stisan, bir xato qilibsan, otni qaytar, hammasi joyida bo'ladi deyman. Ferhat, men unga yig'lamayapman, qara, nima topdim? Tadam, u mashinada qurol nima qiladi? Odamni quroli ham bo'lagan. Avval bor edi, endi yo'q. Barcha nazorat qo'limizda. Sen uni qarindoshsan, Ferhat. Senga o'qot olmaydi. Yaxshi, lekin men qarindoshi emasman. Endi sen kallangni ishlating kerak, Gökhan bey. Orqamga yashirishing mumkin. Yana qo'rqitaman deb seni otib qo'ymasin u.
eşigi yo'q-ku. Qayerdan chiqamiz? Qayerdan chiq? Chopding. Qana. Voy, tiqilib qoldim. Go'kan. Go'kan men tiqilib qoldim. U bizni shu holda ushlasa yaxshi bo'lmaydi. Yana ovozim boricha baqirmay. Yordam berasanmi yo'qmi? Tezroq kela qol. Ovozingni ko'tarma. Hozir eshitib qoladi. Ko'rdingmi, artistliging nimalar qop keldi? Sen havo ola olmayapsanmi? Men ham qoldim. Voy. Qimirla olmayapman. Voy, aniq tiqildim men ham. Voy. Tashqariga chiqishga urinib o'zini oynaga ko'rgan pashalardek bo'ldik, yaramas. Men o'tolmagan joydan sen qanday chiqasan? Shoshqaloqlik qildim. Men ham shunday qilganim yaxshi bo'lmadi. Xuddi qopqonga tushgandek bo'ldik. Shu holimni qarindoshi bo'lmasam ham meni otmasa kerak-a. Men sendan yaxshi ko'rayapman aslida, Go'kan. Biroz harakat qilsak ko'tarishimiz mumkin. Yelkangda ko'tar. Uch deb ko'taramiz. 1 2 2 bo'ldi. 3 degandan keyin. Shoshib qoldim-da. Uzr. 3 Qana. Uch bo'ldim. Qochmadim. Qochmadim, shunchaki sinayapman. Ichkarida nima kutayotgani aniq emas. Qochgim kelsa qochardim, kim ham qochmasdi. Men qochmadim, chunki do'stlik shunday kunda bilinadi. Hoy, kim bo'l. Shu yergacha bir amallab keldik, ichkariga kirib, Umar og'ani bir chetga tortib gaplashaman. Bo'ldi, o'zingni bos. Filmlardagi qo'rqinchli jinoyatlar shunday bir chekkadagi yakka uylarda tasvirga olinadi. Faqat qochsam qochib ketardim, og'ayni. Go'kan, ichkarida hech kim yo'q, faqat bittasi bor. Sen ham yura qol. Sen qanday xotirjam turibsan, tinchlikmi o'zi, a? Muncha qo'rqasan, muncha qo'rqasan. Eshidan kirib, eshidan kirarmidi odam? Voy! Voy! Mana ko'rdingmi? Sen undan qo'rqaning uchun u sendan qo'rqib qochib ketdi. Endi nima qilamiz? Nimalar bo'lyapti? Umar og'a, qayerda yuribsiz? Shu biz otimizmi? Hayvonning psixologiyasini buzibsiz, o'zini sigir deb biryapti. Og'a, uni nima qildingiz? Nima qildingiz? Og'ayni, haqiqatan ham otib psixologiyasi buzilibdi. O'zini sigir deb o'ylayapti. Og'a, uni nima qildingiz? Og'ayni, noto'g'ri tushunma. Bu ot hayvon sifatida u yerda o'zini begonadek his qilayotgandi. Men ham otni tushunib, balki uni sigirlar orasiga qo'ysak unchalik yomon bo'lmaydi deb, uni ham rangini ularga o'xshatib bo'yashni ma'qul ko'rdim. Yo, xudo, politsiya keldi. Xohlasang meni osib tashla, men esa qochdim. Sen qayoqqa? Ha? Odamni quvib nima qilasan, ha? Nima qilasan? Uni ortidan borib, ha? Gapir, nima qilmoqchisan? Kallangga qanday fikrlar keldi? Qani qo'llaringni ko'tarlaring. Ko'tarlaring dedim. Ha. Chindirib beramiz. Siz o'ylagandek emas. Xalbey? Qurolmi? Qani tashla. Nega meg o'tyapsan? Shoshib qoldim-da. Komissarim. Plastmas o'yinchoq. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Ot shu yerda ekan. Uni bo'yab qo'yishibdi. Beylar, siz o'yinchoq qurol bilan o'g'irlangan ot oldida nima qilayotgandingiz? Qanday u qurol haqiqiy emasmikan? Men biroz avval shu o'yinchoq bilan qanday aktyorlik qildim, qon bosimim tushdimi deyman. Mashinangizda ozgina novot yo'mi? Men o'zimni yomon his qilyapman. Hozir xushimdan ketaman. Iltimos, o'yey. Ferhat bey, ish qilib bu ishni orqasidan siz chiqmang. Elif xonim. Uzr, Elif xonim. Sizni Elif desam maylimi? Deya olmaysan. Yaxshi. Elif xonim, bu ot bo'lsa, o'g'irlagan odam qochgan bo'lsa, men bilan nima aloqasi bor? Nega orqasidan men chiqaman? Tekshirib ko'ramiz. Bu nima qilganingiz? Katta amaldorlarmiz axir. Ma'mur bey, yo xudo, o'z otimni nega o'g'irlashim mumkin? Alloh Alloh!
qonunni yordam berish uchun borgandik. Unda nega kuzatuv kameralaridagi tasvirni o'chirdingiz? Otni o'g'irlashdi deb sug'urtadan pul olish uchunmi, a? Xola, shunday qildingizmi? Voy! Menga tegdi otaxon. Menga tegdi. O'g'lingizga tupuring. Amaki, tupingiz havoda uchun menga ham kelib tegdi. Xalaq bermang, ishimizni qilaylik. Seni bu yerda nima ishing bor? Faqat oyoq ostida o'ralashasan. Ma'mur bey, men hibsda emasmanmi? Ha, shunday. Nega unda himoyangizda bo'lib shapaloq yapman? To'g'ri gapdi, to'qmog'i shunaqa bo'ladi. Otasidek bo'lib qolganman ikkalasini ham. O'z o'g'illarimdek ular. O'z o'g'lini tan olmadi, o'g'limdek dedi. Jim bo'l, yaramas, sen kimga o'xshading? Uni urmang, men uning demoqchi edim, kat-katta boshliq bo'lsa bu. O'z seni basharangni. Menga tegmadi. Ey yaramas, menga tegdi-ku. O'sha joyda turib qanday qilib menga yetkazding? Gaping bo'lsa ichkari kir. Ichkari yursang-chi. Orzuimdagi nafaqa nima edi ya bu? Nimasi endi? Tongda mazza qilib o'tirgandim, endi politsiyadaman. Derazadan sakrab qochgan yigitni odamlarim topishibdi. Umar beni hali ham izlashyapti, ammo uni ham tez orada topamiz. Siz guvohlik hujjatini imzolagandan keyin ketishingiz mumkin. Hikmat og'a, zarur ishlarni qiling. Kech bo'ldi, men ham ketaman. Yemakxonaga o'taman. Ortda qolgani rost bo'lsin. Endi savolga hojat yo'qdir-a? Hech qanday savol qolmadi, tugadi. Uyga o'g'ri kirganini qachon aytmoqchi edingiz? Shu yerda bilishim kerakmi-da? Dada, arzimagan narsa edi. Jim bo'l, ahmoq. Avaki iltimos, tupurishni bas qiling, sal qolsa urilib ketardi bechora. Bu nega qo'limdan kelmayapti? Zeki amaki, og'zingiz tupukka to'lib ketibdi. Sendan so'rayapmanmi? Bu qiz o'g'rini topdi, otni ham, sizni ham qutqardi. Oilaviy bir tashakkurga qarzmiz. Unda hozir issiq rahmatimizni aytaylik, dadajon. Men Elif xonimni qayerda yashashini bilaman. Boramizmi? Ketdik. Oqshom paytda ehtiyojmandlarga ovqat berishyapti. Shuncha ish turganda-ya, yo xudoyim. Xuddi xayolimdagi farzand. Dada, kiramizmi? Qani yugur, Ferhat. Gaplashadigan birontasi bormikan? Kelin ham farzand hisoblanadi. Uni sendan ko'proq yaxshi ko'rishim aniq. Rahmat edi. Sovchilarim keldi, men ichkarida bo'laman. Opa, to'xtang. Elif xonim. Sizga rahmat deyishga ham ulgurmadik. Qabul qilsangiz xursand bo'lamiz. Bunga hojat yo'q. Men ishimni qildim. Yolg'iz o'zim qilmadim-ku. Butun xizmatchilar ishlashdi. Albatta, aslida butun boshli mahkamaga rahmat deyishimiz kerak. Tongda turib ilk qiladigan ishim shu bo'ladi. Avval sizga rahmat deyishni xohladim. Bularni olasizmi? Ularni men ola qolay. Bering. Rostdan ham ajoyib joyingiz bor. Bizni ham bir foydamiz tegishi mumkinmi? Yaxshi bo'lardi. Qani keling, o'z qo'llaringiz bilan yordam bering. Hech narsa kutmasdan bir yaxshilik qilish ajoyib tuyg'u. Shundaymi? Allohim, shu ish o'xshasa, so'z beraman uni, tinch qo'yaman. Rahmat. So'rash balki xatodir. Ehson qabul qilasizlarmi? Ehsonmi? Ha. Aslida xato qilding. Biz xayriya jamg'armasi emasmiz. Yaxshilik qilish uchun nega endi yordamchimga ehtiyojim bo'lsin? Buni Xudo qabul qiladimi? Yo'q. Aslida juda ajoyib ish qilyapsizlar. Qalbing eridimi? Kim bilsin, seni qo'llaringda qanday imkoniyatlar bor? Sen ham o'z atrofingni go'zallashtir. Aslida mening hikoyam mana shu yerda boshlandi. Tushunishim kerak bo'lgan hamma narsa ochiq-oydin oldimda edi. Lekin to'g'ri tushundimmi? Mayli, boshladik. Men ham o'zingga Farhat, sen ham atrofingni go'zallashtir dedim. Ha, to'g'ri ko'ryapsizlar. Birdaniga 4 ta suv idishlarini oldim siz uchun. Endi shirkatda ham suv bor. Qani marhamat. Hayajoningizni tushunaman. Olqishga hojat yo'q. Qani muborak bo'lsin. Bir kechada shunchalar o'zgarib ketdingmi qizi do'koniga borib? Sen qayerdan bilding?
Yaramaz, meni kuzatib yuribsanmi? Ha? Yangilik emas bu. Kamida 30 yildan beri kuzatyapman. Hali shu loyihani qo'lga kiritaylik, buni yana gaplashamiz sen bilan, bafirchi. Buni hal qilamiz, ozgina qoldi. Aslida borib ma'muriyatga bir rahmat deylik, kattagina gulchambar buyurtma qildim. Gulchambarni o'zini jo'natsak bo'lmaydimi? Biz nega borishimiz kerak? Balki Elifni ko'rarman. Oy! Tamammiz. Tamammiz. Allohim, biz tamam bo'ldik. Kunimiz bitti, bir ayolni deb. O'chirchaga kiyinam. Shu yermida og'ayni, shuncha go'zal narsalar turganda ma'muriyatga gulchambar nimasi bo'ldi, a? Yechuni tezroq bo'shat. Yaxshi ham shirkat mashinasida keldik. Shundoq ham chizilmagan joy qolmadi. Aytishim kerakmi, yo'qmi bilmadim, lekin bu mashina ham ijarada. Ehtiyot bo'lish kerak. Barchaga xayrli kun bo'lsin. Bir daqiqa diqqatingizni qaratsangiz, qarshingizda Farhad bey. Janoblar, kecha minnatdorchilik bildirishga imkon bo'lmadi. Shu gulchambarni tashakkurimiz ramzi sifatida qabul qilsangiz. Tashqariga qo'ying, tashqariga. Shu tomonda gulchambar uchun maxsus joy bor, qo'yishingiz mumkin. Kechirasan birodar, hormaylar og'aynilar. Voy, doktorimiz kepti. Odami erkagi kepti-ku, ko'zimizni nuri. Sevgilim, sog'intirib yording-ku. Xotinim bilan gaplashyapman. Odamni qo'rqitib yording-ku, bor tashqarda gaplash. Keldim. Haliga qorlar ochgandir. Ovqatga chaqirsam kelishga vaqtingiz yo'q, shunga o'zim kelaverdim. Hammangizga yoqimli ishtaha. Rahmat. Ovora bo'lsiz-da. Bizni xijolat qilyapsan. Qara, qaysi birini yoqtirishimni unutma. Berdi, nima bo'lyapti? Ko'ngillarni egalabdi-ku. Elif xonim yo'qmi? Biz bugun ovqatlanishga bormoqchi edik. Biz ovqatlanishga bormoqchi edik. Yo, boshliq, nima qilyapsan bu yerda? Yopishma menga. Aslida o'zing berdi, nima qilyapsan? Kasallaring kutmayaptimi? Kasallarimga ruxsat berdi. Xush kelibsizlar. Sizlar tanishmisizlar? Litseydan beri do'stmiz. Men uni boshlig'iman. Onay, meni ishim biroz cho'zilyapti. Shu ovqatlanishni 2 soatga kechiktirsak. Bo'ladi, albatta bo'ladi. Hech muammosi yo'q. Orqa ko'chadagi maskan o'z o'rnidami, o'zgarish yo'qmi? Bo'ldi. Ajoyib, unda ko'rishguncha. Qani yuring, sizga ham ehtirom ko'rsataylik. Men choyshmayman, Elif xonim. Chunki juda ochman. Boridek. Ochlik qiynayapti. Men zudlik bilan ovqat, ovqat, ovqat yeyishim kerak. Nima bu? Uzr, Elif xonim. Yeguliklar ortig'i bilan kelganiga ochni to'ydirish savob bo'ladi deyishgan. Juda iltifotlisiz. Bunga rozi bo'lasiz. O'zim bilan olaman, sizga ham qoyil qolmadim. Yaxshi qoling. Guldasta ham ish bermadi. Ichiga ko'kat solasanmi? Yo'q. Men mazza qilib yeyman. Biz mashinani qayerga qo'ygandik? Shu yerga. Ko'rmisiz, nima balo? Bu yerga mashina qo'yish mumkin emas. Albatta, mashinangizni olishdi. Men aslida ko'rgandim. Gaplaringizni bo'lmasligi uchun indamay turaverdim. 5 daqiqaga kirgandik. Motor ham ishlab turgandi. Nega olishadi? Men chaqirtirdim-da. Hikmat og'a, bizni kech yoqtirmading-a? Taksim! Taksiga hojat yo'q. Shu yaqindagi turargohga qo'yishgan mashinani. Rahmat, Ma'mur bey. Yaqin emas, og'a ko'p yurishadi. Battar bo'lsin, doktorga qilgan munosabati uchun bu ham kam. Ha, to'g'ri aytasiz. Ablah, 40 daqiqa yo'l yurdiga, oyoqlarim uzilib ketadi, hozir portlab ketaman. Shu gulchambarni nega olib yuribmiz? Shuncha mehnat qilib gulchambar olsak-u tashlab yuboramizmi? Hayotimizda ilk marta rahmat aytkimiz kelgandi. Qilgan muomalasini qara bulardi. Oxirgi harakati qimmatga tushdi. Og'ani, seni nimadandir jahling chiqdimi? Hey, nimadan bo'lardi? Ana u doktorni deb jahlim chiqyapti. Uni oldida bizni izza qildi hammasi. Bari mutaxam ekan. Ular Gokambeyni bilishmas ekan. Hammasini abjag'in chiqaraman. Og'ani, bizniki oq mashina. Bere. O'tir. Menga qara, bir ish qilaylik, Farhad bey. Emriga qo'ng'iroq qil. Ular o'tirgan restoranga borib, ularni har bir gapini o'sha yerda yozib olsin. Bilib olamiz, maqsadi nima ekan. Unga ishonib bo'larmidi? Maqsadi faqat yeb ichish. Gokambey, Farhad bey, gul nimaga? Niqoblanish uchunmi? Ha,
Ha, biz shunday niqob qilib yurimiz. Gokambi, iltimos, jazavaga tushmang. Sen bu harakatni menga qilyapsanmi? Ha, ishonganing kim o'g'lim? Yuqoriga qara. Bip bip. Bip bip. Bolakay, sen yurgan asfaltlarni men yotqizganman. Odam bo'lsang-chi. Emre, olg'a ish kutib turmaydi. Qana bo'la qol tezroq. Borib loyihaga hozirlanay, shu ishni hal qil, aslo qonimizni yerda qoldir. Bu gaplaringni qo'y, bola qo'rqyapti. Hoziroq yollarda bir stol topib o'tir. Nima gaplashdilar, menga bitta-bitta yoz. Ish bilan aloqali gaplarni ham qochirma. Belgili gaplashishlar mumkin. Sen tushunmasang, men tushunaman. Sen soddasan, Emre bey. Qani olg'a. Hayda. Voy yaramas, hamma joyda qarshimdan chiqyapti. Efes Sultan. Shu ish tugasin, senga ham navbat keladi. O'sha loyihani qo'lingdan olmasammi? Qani gapir, nima bo'ldi? Nima bo'ldi, nima bo'ldi? Nima bo'ldi, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Gapirsang-chi, gapir! Nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Ko'p rajetmasdan shu ishni tugatdim. Yo toba, o'tgan safar ham xuddi shunday deganding, Elif. Hoy, nima deding bolaga? Yaxshi otamsan, ajoyib insonsan. Barcha qizlar senga intizor debdi, Elif. Yana-chi? Juda ham yoqimtoysan. Rasmingni internetga joylashtirsang, kamida 1000 ta muxlising bor debdi. Qiz bo'lsam, yugura-yugura senga kelib. Yo'q, shunday debdi-ku bolakay. Kayfiyat uchun sal bo'rtirgan bo'lishi mumkin. Tayyormisan? Asosiysi endi keladi. Men boshqasini sevaman debdi. Bilardim, xudo haqqi bilardim. Sevishmaganliklari aniq edi. Sevgan odami kim ekan, a? Aytibdimi? Kim ekan? Albatta sensan-da, yana kim bo'lardi? Yana ishonch hosil qilish uchun yana biroz belgi berganida edi. Aniq bo'larmidi, a? Aniq bo'lardi shunda. Ha, beribdi, beribdi. Boshdan oxirgacha meni tarafimni aytibdi. Doktor tuppa tuzuk odam. Hech kamchiligi yo'q. Ya'ni, senga o'xshamaydi. Yana o'sha gapmi, opa? Buni nimasi qizig'i? Inson o'zgarmaydi. Elif, erkaklarni o'zgartirishga urinma. Borligicha qabul qil, qara hoy qiz. Bu harakat meni qanday holga keltirganini bilasan-ku. Mayli, bularni qo'ya tur. Unga yana nima deding? Hatto sevganimni o'zi ham bilmaydi. Biroz telbaroq deb mavzuni yopdim, opa. Faqat shuma. Boshqa gap aytmadingmi? Yana nima deyishim kerak edi? Qizni hamkasblardan emasman. Meni sevgandan hatto o'zimni ham xabarim yo'q. Ko'raychi, bir ko'ray. Oho! Kattagina tayoq chiqdi-yu. Menimcha kaltayaysan. Mana, ko'ryapsan? Shu tayoqmi? Bir tomoni bo'rtib chiqqan. Xuddi o'zi yaxshigina to'qmoq. Kaltaklashlari aniq. Elif-ku bu. Elif harfi. Bu qiz meni taqdirim. Gokan, menimcha avval hech ham sevmaganman. Og'ayni, men hayotim yo'ldoshini topdim. Nima tilagan bo'lsam amalga oshdi. Menimcha qalbim top-toza. Ha, top-toza. Menimcha ham qordek oppoq. Avval kech foydalanmaganing uchun momiqqina. Sen shunchaki vaqtdan beri kech qalbingga quloq soldingmi? Birinchi harakatida egasini topdi. Hozir yig'lab yuboraman. Ha, hayotda ishdan ham muhimroq narsalar bor. O, biz tugatdik. Tamom bo'ldik. Tamom bo'ldik. Elif, seni shu telbanamo oshig'ing boyvacha erkatoy emasmi? Ismin meni Mahmudmidi? Ferhat. Ha, ismini ham bilib oldik. O'zimga qoyilmanda. Hikmat og'a u haqida gapirganida eshitib qoldim. Ferhat uchun bir haykal topishibdi. Voy bu, senga ham yoqib tushdimi? Bizni uyni ayollarida Michelangelo virusi borligini u odam qayerdan ham bilsin. Elif, u hali yo'nilmagan toshdagi haykalni allaqachon ko'rgandir. Opa, yana oshirib yuboryapsiz. Jamchil yomon odam emas. Shundaymi, yo'q. Mayli, unga ham yaxshi tomondan qaraylik. Hech bo'lmaganda dadam dunyoning eng baxtli odami bo'lishiga yaqin qoldi.
Elif komissar, bezovta qildim, lekin yigitlar o'g'risini ushlashibdi. Siz so'roq qilishga tayyorlaning, men yarim soatda boraman. Guvohlarni ham chaqiring. Biz uni faqat shunday oyna ortidan kuzatamizmi, Ferhat? Boshqa kech gap yo'qmi, o'g'lim? Dada, nega qo'llaringizni silkityapsiz? Bizni ko'rmaydi-ku. Otni nega o'g'irladingiz? Ehtiyojim bor edi. Otgami? Yo'q, pulga. Tfu. Seni nimadan qistik? Kimga sotmoqchi edingiz? Nega aynan Qaysar qiz? Kech aytarmikin? Aytarmidi? Qarindoshlaring ustingdan arz qilishmadimi? Nega arz qilmas ekanmiz? Bu nimalar deyapti? Ma'mur bey, biz shikoyat qilmoqchimiz. Ikkita farzanding borligini ham aytishdi. Biri hali o'qir ekan. Sen aytdingmi? Bolasi bormikin? Qiz yaxshi ishlabdi. Ochig'i men Ferhatni o'rnida bo'lganimda ko'z yoshlaringga qaramasdim. Hech arzimaysan. Ha, shunday. Otni ham boshqa hayvonlardan hech farqi yo'q. O'sha odam o'g'irla degandi, men ham o'g'irladim. Kim aytdi? Qulufchining ko'r o'g'li. Menga qara. Xudo haqqi, ismini aytmadi, faqat shuni bilaman. Odamni nomeri telefonimda bor, istasang ko'rishing mumkin. Umar bey sayrashni boshladi. Ish bizda, xavotirlanmang. Men sizga xabar beraman. Sog' bo'ling, qadirdonimiz, ya'ni hurmatli komissarimiz. Ichkarida ajoyib tutdingiz o'zingizni, juda hayron qoldik. Hayron qoladigan hech narsa yo'q. Men ortiqcha narsa ko'rmadim. Yaxshilikni haqqi har doim yaxshilik bilan. Yaxshilikning badali faqat kiri yaxshilikdir dedim o'zimga. Bugun bu yerda yig'ilganimizning ham sababi shu. Bu safar hammasi kundek ravshan edi. Lekin men to'g'ri tushundimmi? Ha, mayli. Shu sababdan sizga biror narsa kutmasdan yaxshilik qilyapman. Suv tuganmas manba, sizlar uchun bir chashma. Hayratda man, hayratda sen avvalgi odam emassan. Boshida biroz o'ylanib qoldim, keyin aytdimki, Ferhat, endi sen eski Ferhat emassan. Umuman boshqa, yangi bir insonsan dedim. Insonlikning ham o'ziga yarashmaydigan bir qilig'i bor. O'ylab ko'rib ham uni hisobga oldim. To'g'ri. Mana. Agar og'zi bilan ichadiganlar bo'lsa, iltimos, navbat bilan kelaveringlar. Bugun shu ishni hal qilaman, Gokan. Borib qizni otasidan ruxsat so'rayman, keyin Elifni kechki ovqatga taklif qilaman. Avval meni qo'yib yubor, kech bo'lmasa bittamiz ishlaylik. Senga ehtiyojim bor, sensiz bo'lmaydi. Oy, Gokan, shokda qani ko'raylik-chi? Bursin, qadifli keling, chaydan ming echdi. Yanaqlari ararmush konyak ichdi. Araq konyak ichdi. Muzaffar bey, xayrli kun. Sen kim bo'lding? Afting begonadek emas, lekin tanimadim. O'tgan kun Ferhat bilan birgalikda kelgandik. Yo, xudo, ikki kishimidingiz o'sha kuni? Hech sezmabman-ku. Xush kelibsiz. Ferhat bey, ishlar qalay? Nima bo'ldi? Kayfiyating biroz yo'q-da, aka. Kam uxladingmi yoki qorning bezovta bo'lyaptimi? Xo'sh, gapir. Qayerdan bildingiz buni? Qo'yaver. Kel, kela qol. Kel. Nima qilyapsiz? Shoshmang. Astag'firulloh. Xudo haqqi, chiqib ketdi. Chiqib ketdi. Senga o'xshaganini qanchasini ulg'aytirdik? Bu nima bo'pti bizga? Afandim, siz bilan muhim masala bo'yicha gaplashmoqchi edim. Shunga Qani yigitcha? Bozorga borib bizga 100 gram ajoyib qurabiyalardan keltirsang. Gokan, biz muhim masala bo'yicha gaplashamiz. Sen tashqarida kutib tur. Pulni qolganini ham qaytarishni unutma. Bunday holi gaplashmaganimga ancha vaqt bo'ldi. Surbet ekansan, og'ayni. Yechilmaydigan muammo bor ekanmi? Men seni og'ang hisoblanaman, qani, gapir. Muzaffar bey, holatim siz o'ylagandan-da og'irroq. Aslida
Aslında siz iş dardı yongan mısınız? Aytchadiku, sen hiç sevgi dardiga chalingan mısan deb. Sen hiç buyragingdan tosh oldirgan mısan? Ferhat, men 3 marta oldirganman. 3-inchisida o'laman deb o'yladim. Yerga o'tirib yig'ladim. Bilasanmi, xuddi bundan o'lgandek bo'lyapman. Bo'ldi, qutuldim degan onda o'la olmagandim. Meni osonlikcha o'ldirishni xohlamagan. Bir narsaligini o'shandayoq tushungandim, Ferhat bey. Avval emaklatar ekan, sen gaplarimni tushunyapsanmi? Shuncha dardni ortidan no'xatga o'xshagan bir narsa chiqdi. Lekin shunday yig'latadiki, bilasanmi, nima dedim? Oting meni o'ldiring, shulardan qutulay deya baqirdim. Muzaffar bey, nega menga bularni aytyapsiz? O'g'lim, Xudo hali senga dard bermabdi, tushundingmi? Ammo afandi, gapirma. Shoshmang. To'xta dedim. Men niyatim jiddiy. Gapirma, bo'lma. Men bir soniya esang. Afandim, o'g'lim, sen badavlat odamsan. Shu gaplar senga hech yarashadimi? Bu gaplarni o'z usuli bor, e'tibor berib gapir. Xo'pmi? O'ylab gapirdi. Afandim, men niyatim jiddiy. Agar ruxsat bersangiz. Bermayman, bera olmayman. Nima uchun ruxsat berishim kerak? Tog'dak odam bo'lsang, o'zingga qarasang-chi. Senga rozilik bermagan qiz juda afsus qiladi, Ferhat. Ferhat, sen agar meni qizimga bir gap. Afandim, siz mendan ranjidingiz shekilli. Iltimos, noto'g'ri tushunmang. Men avval sizdan ruxsat so'rashga keldim. Keyin qizingiz bilan gaplashmoqchi edim. Boshqachasi bizga yarashmaydi. Qani gapirchi? Elif xonimni kechki ovqatga taklif qilmoqchi edim. U bilan gaplashishdan oldin kelib sizdan ruxsat so'rashni xohladim. Xato qilibmanmi? Men hozir kelaman. Xudoyim, seni roziliging uchun 2 rakat shukr namozini o'qishga niyat qildim. Allohu akbar. Ferhat afandi, nima bo'ldi? Shu paytda nega u namoz o'qiyapti? Serabona, xayrli kun. Betulga qo'ng'iroq qilsam ko'tarmayapti bugun. Bolalarni olmoqchi edi-ku. Xush kelibsan, o'g'lim. Senga Muzaffar otang ham do'konga kelmagin deb aytgandi-ku. Hozir ko'rib jahli chiqmasin yana. Ayjon, siz menga qo'ying. O'g'lim, senga boshqa do'konga kelmaysan deyishmadimi? A? Oyim, bir daqiqa, bu janob kim? Seni bilishing shart emas, mulozamatli yigit. Tinchlikmi? Afandim, bu oilaviy masala, iltimos siz aralashmang. Balki men ham shu oiladandirman, a? Balki endi menga bu ham tegishlidir, senga nima? Gapir. Yo xudo, Betul hali bular ham bormadi. Aslida bilganimda qo'lim quruq kelmasdi. Mayli, sizga ham ayta qolay beyefendi. Bugunni bolalarim bilan o'tkazaman, bu meni otalik haqqim, ammo Betul hammasini bila turib bolalarni kech beryapti, ataylab. Rostdan ham oilaviy masala ekan, men aralashmay qo'ya qolay. Nima bo'ldi? Nima bo'lyapti? Biroz kechiktirsa nima qildi? Ha? Nima bo'pti? Gapir, nima bo'pti? Ammo sizni aralashmaganingiz yaxshi, to'g'rimi? Qo'y shu qo'lingdagini tashla dedim, bu yerda oila kattalari bor. Bularni oldi menga o'zingni ko'rsatma, yaramas. Ferhat, shuni o'zimga qo'yib ber. Qani qochiblar? Siz to'xtanglar-da. Dada, menga dada dedim. Dada, bas qilsangiz-chi endi. Hozir seni. Dada, men hozir kelaman. Janob, men eshitsangiz-chi, janob, janob, men hali o'zing majbur qilding. Ammo janob, iltimos qilaman, kerak yo'q. Senga qo'lim yetmasa, kamarlarim yetadi. Ustozing kim? Jiki chammi? Men bunday odam emasman. Otalik qilishga arzimayman.
Betulga baxt tilayman. Ha, to'xta o'g'lim, sen xato tushunding. Qo'y ketaversin, lapashang. Shundoq ham 300 lira nafaqa berardi. Mahalladagi eng kam nafaqa bizda. Bolalarni nima qiladi bu? Oy, yaxshimisizlar, bolalar? Tuzukmisizlar? Hoy, birodar. Hali biz o'lmadik, qayoqqa ketyapsan? Yana biroz ursang-chi, bizni bu holda qoldirma, yaxshisi o'ldirib keta qol. Aks holda keyin pushaymon bo'lasan. Berxan Bey ajoyib mushlasharkan. Sen o'ylaganchilik emas, bu bolaning qora kamari borligi aniq. Ha, senikidan farq qiladi. Go'kan, sen boshing tosh kuribsan, mashinaga chiq. Chiq. Sen uni muloyimligini noto'g'ri tushunding. Koshki mendan so'rasayding. U bokschiku axir. Qayerlaringa urdi? Ha, nima qildi? Bu tomonga. Mana bu tomonga ham urdi. Kaltaki ishing ham ajoyib ekan. Rahmat Muzaffar Bey, soyangizda. Urf odatlarimizga bo'lgan hurmating aqlimni oldi. Mayli, Elif bilan uchrashuvingga ruxsat beraman, lekin faqatgina shu safar. Mayli, qachon borasizlar? Elif bilan gaplashay, rozi bo'lsa albatta. Hali Elif bilan gaplashmadingmi? Bu ishim bo'lmaydi. Men qizni bilaman-ku, juda qiyin ish bu. Yo'q. Ha, mayli, sen o'rningdan tur demak, qalbini ichidan zabt etishing kerak. Shunday, birgalikda harakatlanamiz. Xavotirlanma, mukammal rejalarim bor. Kechasi ishing bormi? Oy bu, aytganda ma chizadi deb, mashinangiz bilan ovora bo'libsiz. Ajoyib zo'r. Havodan muhabbat ifori keladi-ya. Hoy, Muzaffar. Siz nega bunday gaplarni gapiryapsiz, tushuna olmadim. Shunday gap aytiladimi, a? Uyat-ku axir. Sen nega o'zing olyapsan? Senga aloqasi yo'q buni. Gaplaringiz o'zingizdan sovuq. Boshqasini muhabbat ifolari kelyaptimi havodan? Menga ham aloqasi yo'q-ku buni. Nega unda menga tuhmat qilyapsiz? Meni iforimga nima qildi? Xotin, bas qilsang-chi, xudo haqqi. Bittada tushuna qolmaysan-a. Men nima deyotgandim? Bir narsani aytayotgandim-ku. Jonim, surpriz bu, surpriz ne? Kichik surprizlar hayotda juda muhim aslida. Buni tushunish kerak. Yo, xudoyim, o'zing shifo ber. Kechalari kim bilsin, o'ldimi, qoldimi? Tavba, tavba. Bo'ldi-da, qo'ysang-chi endi. Bas qilsang-chi. Tez yordam bizni mahallaga keldimi? Ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Voy, bizni ko'chaga kirdi-ku. Hoy, Muzaffar, qo'shniga aniq bir gap bo'lgan. Bir ko'chada turamiz-u, xabarimiz yo'q. Bir kun rejam ish bersin-da. Surpriz degandim. Yo, xudo, bu nimasi bo'ldi? Nima qildi yana? Bizni uyning tagida to'xtashdi. Qo'shni, bu tez yordam kimga keldi? Rizo amakigami? Nega menga kelarkan? Nafasingni shamol uchirsa. Rizo amaki, xonimingizdan keyin sizni ham ko'pga bormaydi deyishganda shunga aytdim qo'ydim-da. Qali shunaqami? Serap, men ham xonimim bilan ancha narsani ko'rib qo'ydim. Shu nafaqani mazasini yana 10 yil totmagunimcha kech yo'q. Aks holda nafaqa beradigan banklar bayram qilishadi. Ha, buni narigi dunyoga ketish niyati yo'q. Hammamizni ko'madi bu hali. 6-chi uyga keldik deyishyapti qo'shni. 6-chi uymi? Bizni uyku. 6 biznikiku. Xayrli kech. Bemor qon yo'qotayotgan ekan, darhol ko'rishimiz kerak. Shoshmang beylar, siz adashib kelgansiz. U orqa xonada ekan, iltimos ruxsat bering, kiraylik. Bo'laginam bir soniya. Men uyimda kim qon yo'qotishi mumkin? Yana men bundan bexabarman. Mumkin emas. Qon qayerdan chiqdi? Qani, ko'raylikchi. Nimaga qon yo'qotayotgan ekan? Kim o'zi u? Bir ko'raychi. Yo Alloh, qaysi orqa xonada? Go'zal iforli yoqimtoy yigit, sen bu yerda nima qilyapsan? Nimalar qilyapsan? Aslida siz nima qilyapsiz efendim? Kichik bir surpriz tayyorlagandim. Surishtirdim. Sariq lollarni juda sevar ekansiz. Balkondan sochmoqchi edim, oyoq qo'lim pand berdi. Xudo jazoladi. O'lishimga sal qoldi. Sal qoldi. Voy, unda nega tez yordam chaqirding? Kap-katta yigitsan, ozgina qon deb o'lmasding-ku. Rosa reklama bo'ldi-da endi. Bunda qanday tushuntiramiz qo'shnilarga? Xonim, boshqachasiga bo'lganda ham qo'rqardingiz. O'g'ri deb o'ylardingiz. Shundoq ham tez yordamni sezib qoldingiz. Elif xonim, qalay, o'tirishimga gap yo'qmi? Oy! Ularni yoqtirmayman-ku. Yoqtirmaysanmi? Kim yoqishi mumkin, lekin bittasi yoqtirardi. Do'konni har tomoni. Sariq gul. Xonim. Juda yoqtirardim. Yaqin kelibmiz. Ya'ni yaqinlashibsan. Ha, xotinimning eng sevgan gullarini keltiribsan. Yaxshi niyatingga shubha qilganimda.
Qoning oqishiga o'zim sababchi bo'lardim. Tez yordam shunga kelganmi-da? Qani ular yigitlar unga yordam beringlar. Tezroq. Asta sekin. Qara, qizim, rahmat aytishga harakat qil. Bo'la qol, rahmat ayt. Mening ismim Muzaffar. Zafar qozonish taqdirimga bitilgan. Men o'yinni shu yerda qo'lga olaman. Nimalar deyapsiz siz? Inson bo'lishni xohlayman. Bola bizni uyimizdan chiqdi. Shunday balkondan qarab turamizmi? Men borib yota qolay. Men shularni yig'ishtiray. Aslo. Men bilan borasizlar, qara. Yuringlar. Asta. Juda ham sekin. Endi ketishim mumkin. Bo'ldimi? Ha? Nega unda tezroq bo'l, o'lyapman deb xabar jo'natding? Hali shunga tez yordamni bezovta qildingmi, a? Qana, tezroq, yugiringlar. Men bu ishni keragidan ortiq o'yladimmi deyman. Hamma joyda uni ko'ryapman. Dadini 30 yildan keyin yugurganini endi ko'rdim. Bunga birga bo'ldi-yu. Oyi, onay ham shu yerda ishlaydi. Men uchrashishni istamayman. Siz boravering. Men shu yerda kutaman. Elif! Oyijon! Kechirasiz. Uni boplabsan. Sizlarning gaplaringiz bo'lsa kerak. Men ichkariga kira qolay. Ha. Muzaffar shu yerda ekan, bu tomonda. Ko'rdim, xotin, shunchaki to'xtay olmadim. Hozir qayrilib kelaman, kutib tur. Sizga nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Ya, yaxshiman. Biroz shoshgandan bo'ldi. Ozgina dam olsam o'tib ketadi. Muzaffar bey, xush kelibsiz. Nega ora bo'ldingiz? Ay, yuragim. Hiq deganda aniq ketayotgan bo'ladi. Voy, sizga nima bo'ldi, Muzaffar? O'zingizga keling. Doktor yo'qmi, chaqiringlar. Doktor iltimos. Tezroq, yuragi xuruj qildi. Xotirlamang, menga qo'yib bering. Shirkatda bunday holatlar bo'lib turadi. O'zim amallayman. Muzaffar bey. 1 2 3 İltimos, Muzaffar bey, reaksiya ko'rsating. 1 2 3 Ferhat, sen meni hayotimni qutqarib qolding. Unday demang, boshqasi bo'lganda ham shunday qilardi. Buni hech kim qilmasdi, Ferhat. Shundoq ham kasalxonadamiz bunga hojat yo'q derdim. Xonim menga suv keltirsangizchi. Hozir beyim. Voy, xudoyimi, ming shukrlar bo'lsin. Ha, doktor qayerda qoldi? Doktor! Ferhat, u rejalarimizni sezib qoldi. Endi hammasini o'zing to'g'irlaysan. Nega doktorni chaqirmading? Afandim, men nima qilishni bilaman. Lekin buni men bilmasdim. Atrofingga qarasang-chi, biz kasalxonadamiz. Rejamiz qayerda qoldi? Men hushimdan ketyapman derdim. Siz doktorni chaqirardingiz. Doktor ham yuragim urganini bilgach, bir dorisini berardi. Bo'ldi, hammasi tugardi. Gap tamom, vassalom. Men rostdan deb o'ylabman. Sizni tushunmabman. Nima yozib ko'rsatishim kerakmi-da? Sizni ko'rishga kelmaganimizda uyda o'lib ketardim. Ya'ni bizga Ferhatni Alloh yetkazdi, unga qarzdormiz deb qutulardik. Bor gap shu. Ha ha ha. Qoilmaqom reja ekan. Sen yana kim bo'lding? Afting begona emas, avval ko'rishganmizmi? Mana Muzaffar, suv iching. Rahmat, qotin. Bu odam yana o'yin qilyapti, xuddi yosh boladek muomala qilyapti menga. Qo'lingdan suv ichadigan kun ham bor ekan-ku. Yana ozgina bo'lsa-da, ichiga muz ham sol, xorim bosiladi. Hey, shu doktor qayerda qoldi endi? Bu qanday birinchi yordam bo'ldi? Og'zimga yopishganing nimasi? Odamni shunday siltaysanmi? Yuragim siqildi, ko'zim tinib sal qoldi, ketib qolishimga ham. Ferhat, bu nima qilganing bo'ldi? Shundoq ham asabiyman. Uzr, men biroz xavotirdan. Xotinimga nima deyman? Uni yuziga endi qanday qarayman?
Şermanda buldu vakır. Hiç bulmasa ortamızdaki yaşına hürmet kılsan bulardı. Beni ol yaptı diye. Yot kızım, öpkenin ne masakır? Kordum. Yürek masajı, kanak öpüş efendim, huzur sorayım ben. Ha, olin Muzaffer, olin. Muzhan var, ola kalayın. O, rahmat korum. Ferhat, senden oylaviy minnatdormiz. Menga istagan tilagingni ayting, mumkin tortinmas so'rayver. Bir kechki ovqat mavzusi bordi. Hozir vaqtim yo'qmi bilolmadim. Voy xudoyim, o'g'lim buni vaqt soati bo'larmidi? Ertaga ota-onangni chaqir, kechki ovqatga bemalol biznikiga kelinglar. Albatta xonim, qornlarini shunday to'ydiraylikki, ularni ham shunga ehtiyoji bordi. Ey xotin, men boyadan beri gapni u yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib gapiryapman. Sen yana nega tushunmaysan, xotin? Yotob va yana nima qilsam bo'ladi buni? Muzaffer bey, sizga nima bo'ldi, men keldim. Bo'ldi, yetar, hammasi o'tib ketadi. Ferhat hal qildi, to'xta. Qanday kunlarga qoldi-yu? Ferhatmi? Qizim, yaxshi ham Ferhat bey bor ekan, dadangni hayotini qutqardi. Ferhatmi? Voy, oyog'im. Yaxshimisan? Juda yomonman. Bunga bir qarang. Bu artistni qarang. Shunday qilmasang-chi endi. Elif, unga ishonma. Bizga yopishib oldi, hasad qilyapti menga. Doktor nega senga hasad qilsin? U senga suykalib turganda ichkarida dadangni qutqarayotgandim. Menimcha shunga hasad qilyapti bu bola. Ko'zani kechirganiga qaraganda ish jiddiylashdi. Taqdidmi bu? Ferhat, nima qilmoqchiligingni juda yaxshi bilaman. Menga bir imkon bersang-chi. Men uchun juda ko'p yaxshilik qilding. Hech bo'lmasa bir kechki ovqatga. Sen uchun qilganim yo'q bu ishni. Bu mening ishim. Hech o'ylab ko'rmadingmi? Shuncha ish tasodif bo'lishi mumkinmi? Otimni o'g'irlashdi. Uyimni tunashdi. Buni hammasi biz birga bo'lishimiz uchun tushuna qolsang-chi. Endi agar Qaysar qizni o'rniga boshqasini olishganda, hech kim shuncha katta loyiha turganda joydanim qimirlamasdi. Katta loyiha? Ha. Ertaga. 3 oydan beri shu masalada yuribmiz. A? Nega avvalroq aytmading? Bu qanday kulish bo'ldi? Albatta tasodif emas. To'xta, hali gaplarim tugamadi. G'oy, kechki ovqat men. O'ylaganingdan ham yomon vaziyatdasan. Ha. Uyushgan jinoyatchilikni hidi kelyapti. Albatta bo'lmasam-chi. Lekin rejalar ish bermadi. Hammasi o'rtaga chiqdi. Sen nima deysan? A? Men hech narsa demayman, xonim. Sizga qanday yordam bera olaman? Ferhatni uydan nimani o'g'irlashni xohladingiz? Mana eshiting, bir dona fleshka bor ekan. Unda muhim ma'lumotlar bor deyshti, lekin biroz o'rtani chalkashtirish uchun boshqa narsalarni ham olsang bo'ladi deyshti. Fleshkani topa olmadim. Hech bo'lmasa televizorni olay degandim, siz kirib qoldingiz. Men har doim yonimda olib yuraman. Loyiha hujjatlari, takliflarimiz. Xuddi shuni izlashgan aslida. Uyda, siz borgan qo'rg'onda, hatto Umar ham shu ma'lumotlarni izlagan. Xuddi mol o'g'risidek ko'rinish uchun otni o'g'irlagan. Aytishlarga qaraganda ofisdan topish olmagan. Ofisga kirishibdimi? Ya, bu yerga kirish olmaydi. Kalit faqat menda bor. Yana Emreda. Emreda yo'q. Uni oldik-ku. Ha, uzr. Faqat menda bor. To'g'ri. Unda bu gap nimasi go'kan? Oqibatda hammasi bo'ldi. Chak, chak, chak. Allohim senga shukrlar bo'lsin. Juda baxtliman, juda ham. Nihoyat uddaladik. Hoy, beylar, yaxshimisizlar? 50 yillik shirkat bu yer. Bobomni bobosi. Bobom, yana kimlar kelib ketmadi? Qaysi birda bo'ldi bu voqea? Hech birida, lekin biz kelganimizga 2 yil to'lmasdan bularga qaray-a. Xonim, oz vaqtda ko'p ish bajardik. Shirkatni 50 yilda keltira olmagan cho'qqiga chiqardik. Ana endi taxtlar o'yini boshlandi. Eng qiziq qismi aynan shu. Dahshatlisi bizni shu safar odam deb bilishibdi. Efe Sultan, bu kunlar kelishini juda yaxshi bilardim. Juda yaxshi bilardim. Qani hujumga o't. Beylar, rohatingizni buzmang, lekin sal qolsa shirkat ma'lumotlari qo'ldan ketardi. Xudo aytganidek, sal qolsa o'g'irlashardi, ammo olish olmadi. Sening xizmating bilan senga juda katta minnatdorchilik bildirishim shart deb o'ylayapman. Albatta, bu safar rostdan ham mendan qarzdorsan. Lekin shirkatni juda ajoyib qutqardim. Shundaymi? Qani seni garing. Birgina kechki ovqat. Shikoyating yonimdan qochsin-chi. Umidlanmayman.
Rad etsang ham kechki ovqat payti rad et. Doktorni ham ovqat ustida qaytarding. Menga ham taom ustida yo'q desang ham mayli. Doktorga yo'q deganimni qayerdan bilasan? Aytmasligim kerak edi, lekin shunga majburman Ferhat. Betul aytdi. Opammi? Opasimi? Bo'lmasam-chi? Nimalar deyapsan, u sizlar tanimaydi-ham. Umuman. Sen shunday o'ylagansan, o'zlari bilan ilk kundan beri ajoyib aloqalarimiz bor, telbalardek o'lib kuyib sevishyapmiz. Ulug' tog'ni tili bo'lsa aytardi, tog'ringlar hech narsani yashirmaydi. Aslida buni o'zim aytishim kerak edi, lekin men chidolmadim. Uzr. Chidolmadim. Senga ishonishimni kutyapsanmi? Doktor seni o'rtog'ing edi. O'sha aytdimi? Doktor o'rtog'imiz edi. Nega uni aytish mumkinligi aqlinga kelmadi, hayvon? Sizga nimani ishontirishim kerak? Ishonmasang, bor, otangdan so'ra. Hoziroq. Senga nima bo'ldi? Nega aytding? Sen rostdan opasini ilindirdingmi? Nima bo'pti, yomonmi? Endi boja bo'lamiz. Boja bo'lamiz, ha, og'ayni, boja. Jirma, saxmoq. Seni deb elifdan ayrilib qolsam-chi, nima bo'ladi unda? Ha? Nima bo'ladi? Bojagina, qaynopangdan nega ayrilaman? Ajoyib ayol, ko'ngli ochiq, ikkita bolasi ham bor, homilali bo'ldi, ko'zi tez orada yoriydi, tish chiqyapti, istmasi bor degan dardlar ham yo'q, hammasi o'z-o'zidan o'tdi. Go'zal bir qiz meni xotinim bo'ladi tez orada. Erdan yegan tayoqlarim bekor qolib ketsinmi? Aslo unday emas. O'sha Muzaffar ismini o'zlari ham yaxshi eslab qoladi. Sen rostdan ham shunday qildingmi? Shu oxirgi daqiqalaringda boshqa narsalarni ham ko'rsam bunchalik hayron bo'lmasdim. Shanba kuni soat 8 da. Nimaga? Kechki ovqatni aytayapman. Hafta oxiriga zo'rg'a ko'ndirdim. Uni shanba kuni soat 8 da uydan olib ketishim mumkin. Uydan deganimda yana uyni to'g'riga kirib olma. Eshik oldiga kelsang yetarli. Juda ko'p harakat qildim, bu yoq o'zing qo'lingda. Ko'p gapirishga hojat yo'q, Ferhat. Sen jim bo'l, aqlli kelin. Sen bilan alohida gaplashamiz. Hozir o'zimni bosib turibman. Ulug' tog'ni ham boshingga yiqitaman. Sendan hamma narsa kutish mumkin, malikam. Ulug' tog'ni kutaman, jonim. Bojagiram. Sen nega meni qaynisinglim oldida Emre masalasini yashirmoqchi bo'lding? O'sha Emreni siqib suvini ichaman. Eng ishonchli odamimiz edi u. Yaramas sotqin, chaqir uni berga. Tushunishga qaysarlik qilsangiz, bir musibat hammasini tushuntirib qo'yishga yetib bordi. Orqaga qaraganingizda men shunga arziyman deysiz. Labbay Farhat bey, shoshilib chiqqanimga uzr, ust boshimga qarolmadim. Mo'ylovingga kuyachsan. Go'kam bey, nima qilyapsiz? Uzr, asabiylashdim. Unda asabingizni yaxshiroq ko'rsating. Sen yaramas hali nimalar qilyapsan? Kimga o'yin qilyapsan? Farhat bey, xato qildim. O, bolakay, hammasini bilamiz. Gilamchini ko'r o'g'li, tunalgan qo'rg'on, uyga kirgan o'g'ri, ofisni ham titkilashdi, lekin izlaganlaringni topisha olmabdi. Biroz avval politsiya shu yerda edi. Odamlaringiz gapirdi. Gapni cho'zma. Qani? Emre, bizga aytmoqchi bo'lgan gaping bormi? Bor. Shundaymi? Demak, hammasi tugadimi? Har ishni bajarishda bunday xatolar uchrab turadi, og'aynilar. Bu qanday harakat? Bu nimasi bo'ldi? O'chir! Shu shirkatda senga xiyonat qilmaydigan odam bormi, albatta? Gokandan boshqa. Uni bilamiz. Aslida Efes sultoni taklifini qabul qilishing kerak edi. Gokan, seni aql-idroking ko'p ishga asqotardi. Qara, endi shu odamni yonida bekorga vaqtingni o'tkazyapsan. Albatta qabul qilmasdim, hech qanday muammo yo'q bu yerda. Zeki beyni o'g'li har narsaga hayron qolaverarkandi, a? Shunday emasmi? Men ismim Ferhat. Jahlini ko'ryapsanmi? Albatta bu yerga kelganingda faqat dadang aqlinga keladi, chunki undan bu yerni himoya qilarding. Har doim seni Zeki beyni o'g'li emas, Ferhat bey deyishlarini istaysan. Shundaymi? Taqdirga qara. Shu Efe sultonning rasmi bor-ku. Sen uchun emas. Men uchun shu yerda turibdi.
Lekin sen shuni ham xato tushunding. Sen ishlayotib unga ortingni o'grasan. Lekin meni ko'zlarim har doim dadamda. Hammasini bilaman deb o'yladingmi? Efes sultoni o'g'li bormi? Haqlisiz. Aslida biz sizdek gazeta muqovalarida chiqmaganmiz. Ota bola birgalikda rasmga tushmaganmiz. Uni ko'rmagansiz. Lekin qoyil qolish kerak otamga. Yillar davomida o'g'liga sizlar maosh to'ladingiz. Sizlar qanaq odamsizlar o'zi? Qara, shu gap juda yoqdi. Mayli, siz meni haydamang, o'z ixtiyorim bilan ishdan bo'shayman. Zararam ko'rmang. Bu mendan sizga sovg'a bo'lsin. Zeki beyning o'g'li tezroq ulg'ayib qarshimizga chiq. Qani? Bo'pti. Bo'sh, odam qo'lini qovushtirib indamay chiqib ketyapti. Politsiya chaqirmaymizmi? Hammasini tan oldi-ku. Yo'q, uni Elif bilan uchrashib qolishga yo'l qo'ya olmaymiz. Elifni kuzatdirdik. Telefon ovozlarini yozib olgan. Uni ko'rsa bu ablaqni qo'ldan har ish keladi. Ish chegarasidan chiqib ketdi Gokan. Hammamizning xayolimizda orzu qilgan boshqa bir inson bor. Ko'pchiligimiz unday odam bo'la olmasligimizni bir kun tushunib yetamiz albatta. Xuddi mendek. Va bu mening boshimga kelgan eng ajoyib narsalardan biri edi. Voy Ferhat, chidolmayapman. Hozirda deng uyni boshimizga qulatadi. Ha, mani qo'lidan keladi, lekin nega men qila olmayapman? Ust boshimni ham rasvo qildim. Loyihaga kirmabsan-da. Efes sultan qo'lga kiritibdi. Kirmadim. Men ham ust boshimni rasvo qilganga o'xshayman. Dada, men usullarim hech ish bermadi. Hozir nafaqangiz zerikarli bo'layotgan bir paytda balki shirkatga qaytarsiz. Biroz vaqtga sizdan o'rganishim kerak bo'lgan ko'p ish bor. Balki eski usulda ishlash yanada yaxshidir. Tushunmadim. An'anaviy usul. Eski usul balki. Xudo haqqi, bir ustani chaqirsang-chi, juda qiyin ish ekan. Qila olmayapman. Buni rozilik sifatida qabul qilaman unda. Elif masalasi nima bo'ldi? Voy, nima bo'ldi? Hoy qiz, uchrashuv qoldirildimi? Yo'q, endi chiqyapman. Qizim, shunday qilmasang-chi, endi hatto men sendan ko'p pardoz qildim. Sen nega tayyor emassan? Siz nega yupalardan surdingiz, Muzaffar? Oyoq osh ko'zlarini ham bo'yaptilar. Erkaklarniki bu oilaviy rasmga tushib, Facebookga qo'yamiz deb havas qilgandim, lekin shuni ham ko'p ko'rishda xuddi choy ichga ketayotgandek. Alloh Alloh. Opa, siz qayoqqa? Ha, men do'stlarim bilan ko'rishgani boraman. Singlim, sen boshqa kiyimingni kiysaymikan, ha? Opa, oddiy bir ovqatlanish-ku. Bo'pti. Men ketdim. Kech qolmayman. 2 soatda kelaman. Kech qolmaylik. Voy. Salom, Elif. Oq otli shahzodang eshigiga keldi. Lekin oq ot topolmadim, shunga o'zim oq kiyim kiydim. Ya'ni oq yopinchiq kiyib ot mingan shahzoda meni bo'ladi. Bo'ladi. Xuddi meni yoshligimga o'xshaydi. Qoyil senga. Bizni odamlarga sharmanda qilyapsan. Ot bizning madaniyatimizda bor. Nega sharmanda bo'lasan? Aytishadi-ku. Ot jonon Ferhat. Aslida Qaysar qiz ham juda yalindi. Senga tashakkur aytish kerak ekan. Yo'q deya olmadim. Qani ortga sakira. Tushmadim. Men otga minamanmi? Yana nima? Bo'la qol endi. Noz qilma, tezroq ishga qol. Hali hammasi oldinda. Xuddi qushdek uchamiz. Kela qol. Ferhat, tushunmadingmi? Hech bir kuch meni shu otga mindira olmaydi. Ko'ramiz. Ha. Qani kela qol. Sen nega unday qilyapsan? Ha, minsang bo'lardi-ku shu otga. O'tiradigan joyimizni sen tanla. Qani joy bo'sh-ku? Hech kim yo'qmi?
Sen o'tirishni xohlagan joyingda kimdir bo'lsa, kayfiyatim buziladi, deb restoranni yoptirdim. Hamma joy seniki, tanla. Nega xuddi uni tanimagandek munosabatda bo'lyapsan? O'zing bilgan Ferhat. Restoranni yoptiradi. Hamma unga xizmat qilishini xohlaydi. Odamlar atrofida parvona bo'lsin. Kim bilsin, yana o'zini pul bilan... Xayrli kech, Mudmazin. Bilamanki, tanlagan restoranimiz sizga manzur bo'ladi va kechamiz maroqli o'tkazamiz. Hammasi joyda, lekin ikki kishi uchun butun bir restoranni yoptirish shart emasdi. Yoptirishmi? Hali ochilmagan-ku, yoptirsam, ikki haftadan keyin ochiladi. Xayrlish uchun deyishgandi, yo'q deya olmadik. Sen nima qilyapsan? Ishimni qilyapman, Mudmazil. Qani marhamat? Rahmat bey efendi. Taomnomani olsak bo'ladimi? Taomnomanimi? U juda zerkarli, yozuvlari ko'p, yurakni siqadi. Oshpazni keltirib qolay. Senyorita, restoranimizga xush kelibsiz. Mashhur oshpaz Ferhat sizga xizmat qilishidan g'oyat mamnunman. Buyuring, ko'ngillari nima istaydilar? Men otam aslida eng yaxshi oshpazlardan. Sizning qo'lingizdan hatto tuxum pishirish ham kelmasa kerak. Yoki boshqa karomatlaringiz ham bormi? Otangizning kasbini aytyapsizmi? Aslida bu ham meni haqiqiy kasbim, xonim. Dadangizning ishxonasida o'ylashga o'xshamaydi. Xudoyim, hozir juda baxtliman. Hali shundaymi? Unda taom tayyorlayotgan vaqtingizda kuzatishni xohlayman. Eng yoqtirmagan taomingizni tayyorlang, oshpazbek, ammo ko'zlarim oldida. Xonim, nimalar qilyapsiz? Stolimizga boryapman. Hojati yo'q. Ofitsiant nega turibdi? Qizim, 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 sen nima qilyapsan? Ha? Men ishdan haydashlarni xohlaysanmi? Qo'lingdagilarni tez joyga qo'y. Tez qo'ya qol. Xush kelibsan, xush kelibsan. Ofitsiant ham oshpazga tortibdi. Meni ham ko'zim uchib turgani yo'q. Shef majbur qilyapti. Ovqatni yemasdan qizni uch marta o'pdim. Oxirba xayr bo'lsin. Qizim, salat buyurtma qilasanmi? Qovrilgan fransuzcha, Sezar, elif. Yo'q, istamayman. Elif mi? Tovuq hasib yog'ucha shashlik ayron barracha, osh manta sho'rva, qovurdoq xohlasangiz 5 barmoq. Bo'ldi, hech narsa shart emas. Unday bo'lsa, yaxshigina qo'y go'shtdan osh yeb qo'ya qoling. Bo'ldi, hech narsa xohlamaymiz dedik-ku. Hasibga nima deysiz? Ichaycha, vakalla pocha. Voy, nega tushunmaysan, ha? Nega baqirasiz? Baqirmang. Xo'jayinim aytganini qilyapman. Hech bo'lmasa shuni qilmasayding, maza qilib o'tirgandik. Nimani? Mushaklarni aytyapman. Men aloqam yo'q. Ye? Ism chiqyaptimi u yerda? E harfi emasmi? Endi bunisi oshib ketdi. Men ishim emas deyapman. Qara. Ana L harfi ham chiqdi. Endi bunisiga nima deysan? Men hech narsa qilmadim, Elif. Qo'lga qarab fol ochasizmi? Bu nimasi bo'ldi? Ya'ni har ko'rgan soqollik odamni bobo demaymiz, shundaymi? Uzr so'rayman, sen kelishing bilan boshlandi-ku. Men shunga hech qisi yo'q, lekin buni uchun men sen o'ylagandek erkatoy bola emasman. Aslida erkatoylik bo'yicha mendan ancha oldindasan. Balki shundaydir. Qalay yoqdimi? Ya. Oshpazimiz taomlariga tuz o'rniga ishq muhabbat qo'shishi bilan mashhurdir. Shunday qilsa yanada sog'liqqa foydali, lekin yana ham tuzli taom istasang. 3 kunda qanaqa sevgi? Telbalik hammasi. 3 kunda sevgi bo'larmidi? Menikini sevgi desa bo'ladi. İlk ko'rishdagi. Balki ilk kulishidadir.
taklifimizni rad etmay kelganingiz yaxshi bo'ldi. Biz ham tanish uchun ma'qul vaqtni kutayotgandik aslida. Hali so'rashni xohlagan juda ko'p narsalar bor. Qaysi biridan boshlashni bilolmayapman. Eng qiziq narsa ijozatingiz bilan boshlasam, yo'q, demasangiz. Albatta so'rayvering. Bir-birimizni taniylikda axir. Sizning o'g'lingiz ona sutini ichganmi? İçken? Kaç içken? On beş oca adaşmasam. Bu böyle kesel bölmeydi. Bizni ikkala kızımız hiç içmedi de. Fakat sunisiden içerdi. O nasıl sütten kalmadı. Sağırgen sütler israf bölmesin deyip uzun kuvvetlendim. Suyaklarım küçük ekirdi. Ona sütü çıda şirin bölmedi de. Muzaffar, nima yegandingiz bu gaplar yodingizga tushdi. İltimos, siz boshlanglar men qolganlarini qo'yib kelay, hozir kelaman. Bekorchi gaplardan rosa olar ekanman. Nafaqada zerkkaningda u bilan vaqt juda yaxshi o'tadi. Ferhat, ochig'ini aytsam seni boshqacha odam deb bilibman. Elif, İltifot etmayman. Lekin juda go'zalsan. Kulmasang-chi. Sen meni kamchiliklarimni to'ldiradigan butun borliqsan. Meni o'zingniki qil. Aks holda sen hech narsa yo'qotmasang ham, men hamma narsamni yo'qotaman. Sen hayotimda paydo bo'lmasang, uysiz faqirlarga taom tayyorlaydigan restoran ochish xayolimni ko'chasiga ham kirmasdi. Qanday chiqdi, yaxshimi? Aytgandim, iki haftadan keyin ochilishimiz bo'ladi deb. Hozirgacha hech ishni to'g'ri qilmagandirman. Lekin agar sen qo'llarimdan tutsang, men ham o'zgaraman.